Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Keçelerimiz biraz uzayıp kaldı. Hıftan namazıdan keyin vaktimiz bemalol bu geldiği için biraz savol cevaplar mavzusuna to'xtalamiz. Telegram bot kanalimizga kelgan savollardan inşallah suhbatlaşıp ortaklaşamız, bilgelerimizge Allah nasip kılsa cevap veremiz, bilmegellerimizi birgelikte örgenemiz. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Telegram kanalimizge kegen savallardan biri, Bahtiyar profilden saval biri yaptılar. Hop, Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hürmetli ustaz, iş cayidegi ustaz, qo'l ostidagi insonlarga yomon muomalada bo'lsa, ya'ni og'zidan fahsh so'zlar, haqqini bermaslik, ustidan kulib mazah qilish holatlari uchrasa, u inson nima qilish kerak? Iltimos tezroq javob berishingizni kutaman. Iloji bo'lsa Telegram tarmog'i orqali kanalingizga tashlasangiz, rahmat, debdilar. Savol bir qancha mavzularni o'z ichiga olyapti. Avvalo qo'l ostida ishlaydigan odamlarning haqqi to'g'risida. Bu haqlar moddiy bo'lsin, ma'naviy bo'lsin, o'zining huquqiga ega. Bir odamni qo'l ostingizda ishlatsangiz, bugungi kunda quldorlik mavzulari yo'q. Quldorlik mavzulariga tegishli hukmlariga kirmaydi bular, lekin ijara sifatida, mardikor sifatida yoki sizga kelgan, sizni hunaringizni o'rganmoqchi bo'lganlarga ustozlik ma'nosida qo'l ostingizda ishlatasiz. Bu barcha inson ehtiyojlaridagi amaliyotlardan. Bu kabi ishlarni albatta islom tartibga soladi. Intizomi bor, odobi bor, axloqi bor, usullari bor. Bu usul, odob, axloqlariga amal qilinganda ko'zlangan maqsad va Alloh subhanahu va taolo bergan va'da bergan ajrlarga inshaalloh erishiladi. Lekin bu kishi savolda aytayotgani singari qo'l ostidagi qo'lida ishlayotgan odamlarga yomon muomalada bo'lish, ularning haqqini poymol qilish, ularni fahsh so'zlar bilan haqorat qilish, moddiy haqqini ado qilmaslik, ustidan kulib uni pastga urib mazah qilishlik, bu ishlar islom shariatining tanqid qilgan İslam adabı, Müslüman ahlakıge zıt bulgen işler hesaplanadı. Avvala manevi haklar doğrusu da Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala insan zatının fazileti, üstünlüğünü yegane mizange merkezleştirgen. Kolgen üstünlüklerinin berçesi, kolgen türfeliklerinin berçesi insanlarga qandaydir imtiyoz bermaydi. Boshqalardan o'zini ustun ko'rishlikka. Insonlardagi turfalik boshqa odamlar bilan tanishish, o'zaro bir-biriga ehtiyojini qondirish uchun kerak bo'ladi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Hujurat surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Ya ayyuhan nas İnna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Sadaqallahu alazim. Ya ayyuhan nas,
xitobi bilan boshlanadi oyat. Qur'oni Karimda ko'pchiligimiz bilamiz va ko'p takror qilganmiz. Ko'p xitob siyg'alari bor. Xitob degani nido, chaqiruv kalimalari bor. Ba'zi kalimalarda Alloh subhanahu va taolo xossatan iymon keltirganlarga xitob qiladi. Ya ayyuhallazina amanu deydi. Ey iymon keltirganlar deydi. Ba'zi kalimalarda Alloh subhanahu va taolo o'ziga o'ta yaqin olib ya ibadi deydi. Ey bandalarim deydi. Mening qullarim deydi. Ba'zi xitoblarda kofirlarga xitob qiladi. Ya ayyuhal kafirun. Ey kofir bo'lgan zotlar. Ey kofirlar. Ba'zida ahli kitoblarga ya ayyuhallazina utul kitob, ya ahlal kitob ga o'xshagan nidolar bor. Lekin mana bu nido mutlaq inson zotiga, uning irqini, iymonini, aqidasini, yoshini, jinsini farqlamasdan mutlaq xitob bilan Haq subhanahu va taolo xitob qilyapti. Bu xitobdan keyingi mazmunlarga insonman men, men inson toifasidanman degan odam quloq osish kerak. Ya ayyuhannas, ey insonlar. Inna xalaqnakum min zakarin va unsa. Albatta biz sizlarni bir erkak, bir ayoldan yaratdik. Va ja'alnakum shu'uban va qabaila. Sizlarni shu'ba, guruh va qabila qilib yaratdik. Qabila shu'balarga bo'lib tashladik. Nima uchun? Li ta'arafu. Bir-biringlar bilan o'zaro ma'ruf hosil qilish uchun. Ta'aruf ya'ni tanishishinglar uchun. O'zaro ma'rifat aslida ehtiyojdan kelib chiqadi. Bir millat qodir bo'lgan ba'zi narsalarga boshqa millatning ehtiyoji bor. Shu millatlar o'rtasidagi bir-biriga ehtiyoji tushadigan narsalarni turli turfa qilib qo'yishdan maqsad Alloh subhanahu va taolo insonlar orasidagi ulfatni, insonlar orasidagi tanishuvni bog'lash uchun qildim deydi. Ustunlik uchun demayapti. Hatto hunarmand odamni hunar o'rganadigan odamdan fazilatli qilib, boshqacha qilib qo'yganligi hunar o'rgangan odamni undan ustunligiga dalolat qilmaydi. Balki hunar o'rganuvchi hunarmandga muhtojligiga dalolat qiladi. U bundan narsa kelib o'rganadi. Bu mas fazilat. Hatto millatlar aro ham men falon millatdanman degan faxr tuyg'usi botil tuyg'u. Arab bo'lgani bilan agar arabligini millati bilan faxrlanaman desa, Qur'on Karim yo'q deydi. Chunki arablar ichida eng razil odamlar ham yuzaga kelgan. Arablardan eng fazilatli zot chiqqani bilan birga eng rasvo inson ham arabdan chiqqan. Millat bir insonga tamyiz bermaydi. Millatlarni tanlash insonning huquqida ham emas. Men o'zbek bo'lib tug'ilganligimga oldindan qandaydir buyurtma bera olmayman. Arab o'zining arabligini o'zi tanla olmaydi. Bu Alloh subhanahu va taoloning yaratishligi bilan bo'ladi. Shuning uchun aytibdi Alloh taolo va ja'alnahum deyapti. Va ja'alnakum shu'uba deyapti. Sizlarni biz qildik. Shu'ba shu'ba, guruh guruh, qabila qabila qilib biz yaratdik deyapti Alloh taolo. Alloh yaratgan xulq bilan Alloh yaratgan sirat bilan maqtanish birovning qilgan tahoratiga namoz o'qiyman deyishga o'xshaydi. Yo'q. Alloh yaratgan uni, Alloh bergan, uni maqtanishlik uchun bermagan. Nima uchun bergan? Li ta'arafu. Sizda fazilat bo'lsa, sizdan odamlar o'sha fazilatni o'rgangani keladi. O'zaro tanishuv bo'ladi. Hatto ilm ahallari ham insonlar ichida fazilat ma'nosida boshqa insonlardan fazilatli bo'lsalarda, lekin men ilmlikman deb boshqalarni oyoq uchida ko'rsatishga haqlari yo'q.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hatemen Nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rahmeten lil alemin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Habibur Rahman sıfatıge ige bugen zat, Vizantiyadan elçiler kegen peytide sahabelerge öz kolları bilen avukat yedirip durgen ediler. Şunda men seyyidül kavum dedi kegen elçiler. Bu kavmin seyyidi kim deyişti. Yani Resulullah'ını sonra işte. Peygamber sizlerin içilerde peygamber çıkıptı. Sizlerin hocanlar kim? Başlığınlar kim? Degen manada. Men seyyidül kavm dedi. Degen de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevami'ül kelim idiler. Ularga cevap verdiler ve ularga bergen cevapları insan faziletige dalalet kaledigen hizmetge dalalet koydular. Aittiler ki seyyidül kavm hadimuhum dediler. Kavmin bir halkının hocayını bir halkının peşvası onun hizmetkarı dediler. Bu cayda özlerge işare kıldılar. Bu kavmin seyyidi men hizmet kıptırıp men sahabalarge dediler. Ve bu mutlak insanın güzel hulkige işare kıladigen makal bop kaldı. Seyyidül kavm hadimuhum. Bir kavmge hocayın bulmakçı bulsanız, bir kavmin, bir milletnin başlığı bulmakçı bulsanız, ularının kalbiden joy almakçı bulsanız, ularının hizmeti de buluşunuz gerek. Ularının hizmeti de buluşluk, ularge sizge hocalikini ifade kıladı. Lekin bu fazilet, kavmge nispeten ayak uçuda kursatışlık kebi imtiyazlarını vermeydi. Bunu Allah subhanahu wa ta'ala türlü kabile, türlü ilet kılgelliginin sebebini eyti yaptı. Sebep, lam tarif bilen, lam-i illeti bilen. Li ta'arafu özara tanışışınlar üçün bunaka kabileler, bunaka illetler kıldık deyipti. Şimdi insanın zihniyeti de millet, illet, türlü hıl fazilet kasıp kıladigen adamlar şubilen fahırlanıp kalışlık noktasiga felsefi manada yetip gelip adamlar içinde men falan kabileden men Kureyşiymen, men Nemis, men Alman kanı var mende digen faziletlerini özüce tokumasligi uçun ayeti kerimenin devamı noktanı koyu yaptı. Nime de yaptı? İnne akramakum indallahi atkakum. Sizlerinin içilerde en mükerreminler, yani hürmetke layıkınlar, inne akramakum indallahi, yani Allah'ın nezde de atkakum, takva darrağınlardır deyipti. Kim Allah'tan köp takva kılsa, o Allah'ın nezde de indallahi en mükerrem hesaplanırken, en hürmetke layık hesaplanırken. Çünkü kendiki dünyada köçe süpürücüsü bulsun, kendiki dünyada ahlat yığıştırıcı bulsun, kendiki dünyada adamlarının itibarından çette kalgan insan bulsun, lakin Allah'tan takva kıladigen zat bulsa, Allah nazdı da uşa hürmetli hesaplanır. Mana temyiz, mana mizan, mana ölçü. Dünyada biz bilmeyimiz kim hakiki takva sahibi. Biz dünyada aniq ayta olmaymiz falonchi Allohdan haqiqiy taqvo qiladigan zot deb ayta olmaymiz. Shuning uchun dunyoda biz faxr fazilat ma'nosida hech kimning oldida maqtanishlikka haqqimiz yo'q. Chunki bu mezonning asl tarozusi toshi Alloh subhanahu va taoloning huzuridadir. Indallohi atqakum. Ta'kid bilen Allah subhanahu wa ta'ala inne akramakum deyipti. Sizlerinin en hürmetke layıkınlar takva darrağınlardır deyipti. Allah nazdı da yani. Adamlar nazdı da hürmetke itibar buluşunu türlere asan. Biraz pul topin hem mi hürmet kılışı başlaydı. Hem de degende ahli basire
fazilat ahallarini e'tiborga olmayapman. Aksar odam ba'zi odamlarni faqat puli uchun hurmat qiladi. Ba'zilardan qo'rqib, zolimligi uchun hurmat qilib turiladi. Bu o'lchovlar zulm yo'qolganda, zolimning qo'lidagi dunyo asboblari inqirozga uchraganda hurmatdan ham mosuvo bo'ladi. Bütün boshli davlatning katta bir fir'avni bo'lgan tarixda ana robbukumul a'la degan, men sizlarni eng oliy robbingizman degan fir'avn xor zor bo'lib o'ldi. Tarixda uning zulmidan qo'rqib hurmat qilingan odamlar tarix mobaynida la'natlanib kelinmoqda. Bu hurmatlar nisbiy. Chaushevskiyni xotini bilan olib kirib otib tashlashdi. Butun bir millat qo'rqqanidan hurmat qilardi uni. Mussolini o'ldirib oyog'idan osib qo'yishdi. Bunday hurmatlar nisbiy bo'ladi. Nisbiy bir narsaga nisbatan bo'ladi. O'sha nisbat yo'qolsa, hurmat yo'qoladi. Ammo Allohdan bo'lgan taqvoning nisbati yo'q. Bu nisbat Allohning o'lchovidagi abadiy mukarramlikka sabab bo'ladigan nisbat. Buni hech kim yo'qota olmaydi. Devona Mashrab aytadiki, "Sen aziz etgan kishini hech kishi xor aylamas. Sen agar xor aylasang, qay yerga borsa xordur" deydi. Allah aziz qilib qo'ysa, Allah o'zining taqvosiga muhabbat sop qo'ysa, Allah o'zining muhabbatiga qalbini oshino qilib qo'ysa, u insonning dunyodagi har qanday ishi Allohga mahbub bo'lib turgandan keyin bandaning ularga unga nisbatan xiylasi yu makri yu hammasi hadaf topolmay qiyshayib ketaveradi. Allah o bandanı aziz kılıp koya uğradı. Bana şu ölçü Müslüman itikadı da, akidesi de anık tınık şekillengen buluş gerek. Şimdi bir kişinin kol astıngızda işleti yapsız. Neme uçun onu üstüden mazah kılasız? Siz neme faziletiniz varsız onu üstüden mazah kılıçlik ki? Huda behudaga ustidan kulishingizga, uni haqorat qilishingizga nima haqqingiz bor? Musulmonlik da'vosini qilsangiz, albatta bu musulmonlik da'vosidagi odamlarga tanbih. Yo, men musulmonchilik to'g'risida unaqa qiziqmayman degan odamlarga bu gapimiz qabristonga borib hayya alal falah deganga o'xshaydi. Biz tirik odamlarga, qalbi tirik, vijdoni o'lmagan, nomusi hamiyati yashnab turgan odamlarga xitob qilyapmiz. Qo'l ostingizdagilardan so'ralasiz. Ularga aytgan har bir fahsh gapingizdan so'ralasiz. O'zini himoya qila olmaydigan odamlarni ustidan kulishlikdan so'ralasiz. Bu kibr alomati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, kimning qalbida xardal urug'i zarra miqdorida kibr bo'lsa jannatga kirmaydi dedilar. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytdilar ki, "Ey Allohning rasuli, men eng go'zal kiyimni kiyishni xohlayman. Meni kiyimim boshqa odamlarda bo'lmasligini xohlayman." Ya'ni shunaqa ozoda, shunaqa chiroyli kiyimlarni xohlayman. Bu ham kibrmi deganlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yo'q dedilar. Seniki kibr emas dedilar. Al-kibru batarul haq va g'amtun nas dedilar. Kibr haqqa batarillik qilish. Haq ro'barostan chiqyapti, haqqa qarshi turish. Qola Rasululloh deganda men aytaman deyish. Qola Alloh deganda mi o'zini falsafasini o'rtaga tiqish. Mana bu kibr va g'amtun nas. Odamlardan o'zini ustun qo'yish. Odamlarning xilqi yaratilishligi ustidan kulish. Naqshni
üstüden kulyapman deb naqqoshni üstüden kulish. Mana bu kibir. Bundan xavotir qilish kerak. Nimaga mazah qiladi qo'l ostidagi odamlarini? Nimasi ustun uni? Bir hunarmand bo'lsa, Allohning bergan fazilati bilan hunarmand. Maqtanishga sazovor emas u. Kimlar bilandir tanishishlikka sabab xolos u. Şeytan fahş işlerini tarqalışlığını xohlaydı. Adab, Müslüman adabı da bir adam fahş gap gapirgan bolsa falancı falan daka fahş gap gapirdi deyip rivayet kılışam caizmez. Ahlakı hamidelerge kirmeydi. Falancı falan daka dedi, ben falancını gapini gapir yapman degen adam onu gapini kaytargalligi uçun özü ham fahş tarqatiyatken boladı. Joizmas. Tarqatish joizmas. Tarqatish axloqsizlik deyilyapti. Endi buni aytayotgan odamning axloqsizligini tortishi o'tirilmaydi. U tortishiladigan narsa emas. Endi moddiy haqlar. Qo'l ostingizda ishlagan odamning moddiy haqqini bermaslik bu insonni dunyoda yutganga o'xshab ko'rsatsa-da dünyanın özü de kandaydır, kayırdandır, talafat bilen bunun cevabını beredi. Yok degen de dünyada 100 yıl meişat, en leziz taammi yep ötgen bulsa hem, ölüm anı da, can topşiriyetken peyti de, dünyadaki hemme lezzetleri çilperçin buladı. Burnudan çıkadı. Tügeydi. Bazı rivayetler var. Dünyada cehennem ahlige ahirettegi cehennemnin oranı kursatıladı. Cehennemde bir kurup közünü agen peyti de farişteler ondan soruydu. Sen dünyada kanaka hayat geçirgendin deydi. Cehennemli kurdu. Hadi düşedi şu cehennemge. Anı kız kıpturgen peyti de o aytadı ki dünyada fakat meyşat kigen. Dünyada umuman musibet körmegen halide ölgen. Lekin cehennemge müstahik bupturgen adam aytadı ki dünyada men hiç yakşilik körmepmen deydi. Dünyada men yakşiliknin zarrasını körmepmen deydi. Aldıdaki yamallikini körgen de bu dünyadaki hemme yakşilikleri esiden çıkadı. Hayalinden çıkıp gitadı. Ammo cennet ahliga cennetteki makamı ko'rsatilganda uning dünyada uchragan musibetleri, azorları, yetgan unga zulümler, mazlumiyeti, g'arib g'uraboligi, juda qiynalib dünyada musibetlerini ichida bir kuni o'tib ikkinchi kuni mashaqqat bilan, bir kuni och, bir kuni to'q qiyinchilik bilan kıyamet meydanına barıp cennetini bir madde kurgen de onge dünyada kende yaşagen edin deyip soruyladı. Sorugen de o dünyada men en köp lezzetler içinde yaşagen eken ben deydi. Aldıdaki lezzetini kurgen de bir nazar bilen berçe musibetleri bunge lezzetke eylenip gidiyordu. Brown'in hakkını yiyip birovni qo'l ostingizda ishlatib, uning peshona teri hali qurumasdan turib, ajrini berishlikka ma'mur bo'lib turib, tamomiyla uning pulini bermasdan, uning haqqiga birovga zulm qilishlik evaziga maishat qilib yurganlar ko'zlarini kattaroq ochishlari kerak. Dunyo vaqtinchalik. O'tgan umringiz 40 yildir, 50 yildir o'tib ketdi. 20 yildir, 30 yildir o'tib ketdi. Bu yog'ida qancha qoldi bilmaysiz. Lekin bu hisob kitob albatta qilinishligiga shak shubha qilmang. Birovning haqqidan qo'rqib uni ado qiling. Ayniqsa qo'l ostingizda ishlagan kunlik oyligi uchun oilasini tashab borib, kunlik rizqimni topaman deb yurgan bechoralarning haqqidan qo'rqing.
Elhamdülillah. Allah Teala insan versin. Bir profildan savol beribdilar. Zeynep onamiz haqlarida Zeynep bint Muhammed sallallohu alayhi vasallam. Muhammed alayhissalomning qizlari Zeynep radiyallohu anha haqlarida yoshlari qancha bo'lgan, ya'ni necha yoshda tug'ilganlar, qachon vafot topganlar? Shunga o'xshagan savol bo'pti. Savolni bergan profilda gul rasmi bor ekan, nomlari yo'q ekan. Mavzularimizga aloqador bo'lganligi uchun qisqaroq to'xtalib o'tib ketamiz. Chunki An-Nisa hawlan nabiy turkumi to'g'risida suhbatlarimiz biroz to'xtab qolgan edi. O'shanga chiroyli savol bo'pti. O'sha ma'noda biroz to'xtalamiz. Zeynep onamiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni to'ng'ich qizlari hisoblanadi. Ba'zi ixtiloflar bor, lekin to'ng'ich qizlari ekanlari haqida tahqiq kuchliroq deydi ulamolar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan, ya'ni nabiylik risolatdan 10 yil oldin tug'ilganlar, 10 yilcha oldin. Va musulmonchilikka da yashaganlar, payg'ambar alayhi salom din da'vati bilan kelganlarida Zeynep onamiz iymonga kelganlar, Hadija onamizning qizlari. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning birinchi ayollari, ilk musulmon bo'lgan muslima ayollardan Hadija onamizning qizi hisoblanadi. Bu kishi musulmon bo'lganlar, muslima bo'lganlar Madinaga hijrat qilgan zotlardan as-sabiqunal avvalun deb aytiladi bularni. İlk musulmon bo'lgan zotlardan hisoblanadilar. Hijratning 8-chi sanasida, Hijriy 8-chi sanada vafot topganlar. Taxminan 30 yosh atroflarida bo'lgan ekanlar, shu atrofda vafot topganlar. Turmush o'rtoqlarining oti Abul As ibn Rabi'. Bu kishi Hadija onamizning singillari bor, Hola. Hola binti Huvaylid. Holaning o'g'li, ya'ni o'zlarining xolalarining o'g'liga tekkanlar. Hadijaning singlisi Holaning o'g'li Rabi' Abul As ibn Rabi'ga turmushga chiqqanlar. Bu hodisa Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga hali risolat kelmasdan oldin 8-9 yosh atroflarida turmushga chiqqanlar. O'sha atrofda hali musulmon bo'lmasdan turib, u Abul As ibn Rabi' musulmon bo'lmagan dastlab boshida va Zaynabni o'zlariga ayol qilib olganlar. Bu chiroyli bir ba'zi hodisalar bor Zeynep onamiz boshidan o'tgan. Badr g'azotida hijratning 2-chi yilida Badr g'azvosi bo'lgan. Bu Badrda Abul As ibn Rabi' Makka mushriklarining safida musulmonlarga qarshi jangga chiqadi. Badrda jang bo'ladi. Bu Badrdagi jangda musulmonlar g'alaba qozonadi va 80 ga yaqin o'sha mushrik askarlaridan mushriklar tomonidan asirga tushganlarni Madinaga olib kelishadi. U joyda bu askarlar, ya'ni asirlardan fidya olishlikni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu taklif qilganlarida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Bakrning gaplariga yuradilar va fidya talab qiladilar. Fidyaning sharti har bir odam o'zining asirini narxini qo'yadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam shu asirlarga fidya to'la olmaydigan, lekin kitobatni, o'qishni, yozishni biladigan asirlarga musulmon bolalardan 10 tasini o'qitib savodli qilib qo'yishlik evaziga ozod qilishni buyuradilar. Islomning naqadar bilimga o'z davrining zamonasining taraqqiyoti uchun yetishadigan kadrlarga ahamiyat berganini qarang. Asir odamlarni ozod qilishlikni shartlaridan biri musulmon bolalardan
10-tasini o'qish yozishga o'rgatib qo'yishlik sharti. Mushrikdan dars olishlikka buyuryaptilar. Mushrik musulmonlarning bolalarini o'qimishli yozadigan qilib qo'ysa ozod bo'ladi, deyaptilar. Shunda Zaynab hali hijrat qilmagan payt. Zaynab onamiz hali hijrat qilmagan Abul As ibn Rabi'aning zavjasi, ayollari Makkada turib, bu Abul As asir tushadi, qaloda deydi, marjon, taqinchoq. Bir taqinchoqni Hadicha onamizdan qolgan. Hadicha onamiz meros qilib Zaynab onamizga qoldirgan taqinchoqni, marjonni jo'natadi. Shuni olinglar u Abul Osni ozod qilinglar deb. Taqinchoq kelganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam taqinchoqni ko'rib ko'ngillari buziladi. Hadicha onamizni eslaydilar. Biroz ko'zlariga yosh oladilar. Va aytadilarki, agar xo'p desanglar, Abul Osni ozod qilinglar da, taqinchoqni ham qaytib berib yuboringlar deydilar. Marjonni. Shunda sahobaning nomlari ismidan chiqdi. Biroz g'aribroq sahobaning ismi, juda mashhur sahoba emas. Abul Osni asr olgan sahoba marjonni olib qaytarib egasiga Abul Osni ozod qiladilar. Abul Os boradi. Borgandan keyin ham musulmon bo'lmaydi. Yashab turganlarida Abul Osga Rasululloh aytadilarki, iloji bo'lsa meni qizimni jo'natib yubor deydilar hijratga. Abul As va'daga vafo qilib, bo'pti men ozod bo'ldim, borib Zaynabni jo'natib yuboraman deydi. Makkaga kelib, Zaynab onamizga imkoniyat qilib beradi. Hijrat qil otangni oldiga deydi. Bular o'rtasida ajoyib bir hikoyalar yozilgan. O'rtalaridagi muhabbat, insoniy muhabbat, insoniy vafo nim timsoli. Ali mushrik u bu mushriklar bilan nikoh to'g'risidagi oyatlar tushmasdan oldingi hodisa. Keyin Zaynab onamizni hijratga ketishlari to'g'risidagi voqea mushriklarning g'ashiga tegadi. Avvalroq hali bu Badr g'azoti bo'lmasdan oldin Abul As ibn Rabi'aga mushriklar qo'yvor Muhammadni qizini deb taziq o'tkazishganda qo'yvormaydi. O'rtalarda muhabbat bor, ko'z ochib ko'rgani yostiqdoshi yo'q, qo'yvormayman deydi. Bizning dushmanchiligimiz g'oyaviy deydi. Lekin men u qizini yaxshi ko'raman, u boshqa shunga o'xshagan narsalar bilan qo'yvormaydi. Badrdan keyin bu hodisadan keyin kelib Zaynab onamizga bor otangni oldiga hijrat qil deydi. Xullas ba'zi mushriklar to'sqinlik qiladi. Zaynab onamizni ushlab olmoqchi, olib qolmoqchi bo'lishadi, taziq qilmoqchi bo'lishadi. Ikkita mushrik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qizlariga orqalaridan quvib qo'rquv soladi. Ba'zi rivoyatlarda Zaynab onamiz o'shanda homilador ekanlar, homilalari tushib qoladi. Og'ir holatda xullas yetib boradilar Madinaga. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Zaynab onamizning hollarini ko'rib aytadilarki, o'sha ikkita mushrikni nom-nom aytib, shu ikkita mushrikni kim ushlasa, yoqib, yondirib o'ldirsin deydilar. Yondirib yuborsin deydilar. Keyin bir muddat ko'p vaqt o'tmaydi. Bir muddat o'tgandan keyin aytadilarki, men sizlarga falon-falon odamlarni ushlab, ushlaganda yoqib yuboringlar dedim-ku, ha. Yoqib jazolash Allohning haqqi. Endi sizlar ushlasanglar uni yoqmanglar deydilar. Bu IŞİD toifasi, xavorijlar, qancha-qancha musulmonlarni, kofirlarni emas, musulmonlarni ushlab olib, yoqib, mana shunga o'xshagan hadislarni rivoyat qilib, falonchi yoqdi, pistonchi yoqdi, yoqqan tarixda deb Hazrati Aliyni dalil qilishib, shu hadislarni yoq yuboringlar degangacha bo'lgan rivoyatini dalil qilib, qolganini aytmasdan o'zlarining jinoyatlariga hadisni burib ishlatganlari tarixda o'zimizda ko'rindi. Shuning uchun islom tarixini, islom ma'lumotlarini, islomning asl
ilmiy tarixiga hayotini baxsh qilgan ulamolarimizdan o'rganishimiz kerak. Ular hammasini to'liq aytib berishadi. Alloh subhanahu va taolo o'zi hidoyatda bardavom qilsin. So'ngra Zaynab onamiz keladilar. Kelib Madinada yashay boshlaydilar. Abul As ibn Rabi', ya'ni Zaynabning turmush o'rtoqlari, Xolaning o'g'li. Musulmon bo'lmasdan Makka mushriklarining tijoriy mollari bilan Shomdanmi, Yamandan qayerdan tijorat qilib kelyotganda Madinalik musulmonlar uni yo'lini to'sib, g'orat qilib mollarini olib qo'yishadi. Mushrikning molini g'animat qilib olib qo'yishadi. Shunda Abul As ibn Rabi berkinib Madinaga kiradi. Kirib Zaynab onamizni topadi. Aytadiki, meni deydi, o'z ishonchingga ol deydi. Arablarda shunaqa odat bor edi. Kim bulishdan qat'i nazar mening himoyamda desa, qolganlar unga bo'ysinardi. Arab johiliyatidagi gap. Musulmonlarda ham bu odatga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijozat berganlar. Ertalab bomdod bo'ladi, bomdod bo'lganda hamma bomdodga kelgan. Shunda Zaynab onamiz chiqib bomdod masjidini oldida baland ovoz bilan gapiradilar. Abul As ibn Rabi'ni men o'z himoyamga oldim deydi. Deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mashhur hadislarni aytganlar. Musulmonlarning eng past, ya'ni imtiyozi yo'g'i ham, masalan bir mansabga o'tirmagan, qandaydir xo'ja emas yoki qandaydir sayyid emas, sayyid deganda boshqaruv, peshvo emas. Oddiy musulmon bir kishini o'z himoyasiga olsa, boshqa musulmonlarning zimmasida unga itoat qilish deganlar, dedilar. Shu hadisni shunda aytganlar, mushrikni himoyasiga olganlarini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'llab-quvvatladilar. Keyin bomdoddan keyin sahobalarga aytdilarki, bu Abul Osni dedilar, moli mulkini kim olgan bo'lsa qaytib beringlar dedilar. Abul As moli mulkini oldida to'g'ri borib Madina Makkaga borib, mol mulkni egalariga tarqatib, hammasiga omonatini berdi-da musulmonligini e'lon qildi. Men musulmon bo'ldim dedi. Men bu qadar omonat, bu qadar sadoqatli dinni ko'rmaganman dedi. Nahotki bunga dushmanlik qilib yuribman dedi. Va moli mulkini, mushriklarning moli mulkini tashab to'g'ri Madinaga qaytib keldi, hijrat qilib keldi bu safar. E'tibor bering. Abul Osning birinchi Madinaga safari musulmonlarni qatl qilaman deb kelgan edi. Agar unda o'lganda jahannamga kirishligi aniq edi. Keyin tijoriy yo'l bilan keldi. Tijoriy yo'l bilan kelib, moli mulkini oldirib qo'ydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unga insoniy xulqning eng a'losini ko'rsatdilar. İlk yostiqdoshi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning qizlari Zaynab uning himoyasini ta'minladi. İnsoniy muhabbat ko'rsatdi. E'tibor beryapsizmi? Bu xilqat, bu tabiat İslom ummatining asl tabiatlaridan hisoblanadi. Mana shu tabiatga zarba urmoqchi bo'ldi xavorijlar. Xavorij toifalar kim kofirga muhabbat qilsa kofir bo'ladi deyishdi. Bu qoidani umumiylashtirishdi. Zaynab onamiz mushrik holatidagi Abul Osni o'zlarining himoyalariga olyaptilar. Himoyaga olishlari muhabbat asosida, insoniy muhabbat asosida. 3-chi hijratlari Alloh va Rasuli uchun hijrat qilib keldilar. Mana bu hijrat avvalgi safarlardan ko'ra chandon-chandon ajrga mustaqil hijrat edi. Va kelganlarida ikki xil rivoyat bor. Bittasi Nabi sallallohu alayhi vasallam yangi mahr bilan Zaynabni yana o'ziga nikohlab berdilar. Abul Osni o'ziga deyiladi. Ba'zi boshqa rivoyat bor. O'sha avvalgi nikoh o'sha nikoh bilan qoldi deyilgan. Bu endi fiqhiy ixtilofli masala, bunga kirmaymiz.
Abul As radiyallahu anhu şu yosunda Müslüman bugeller ve hayatları şu halde devam etken. Zeynep anamız 629. miladi senede 30'ga yakın yaşta, yani 29 yaş etraflarında vefat topkeller, hicretinin 8. yılında vefat topkenekeller. Vefat topşlarının sebebi uşa hicret kılıyapken peytlerde arkalardan hücum kigen müşriklerinin korkuğu astıda hamiledar bugeller, hamilelerini çürüp koygelli giden kalgen asaret uşa dünyadan ketişlerge sebep bulgeneken Allah subhanahu wa ta'ala uzattan uz razı bugen busun barca sahabelerinin hayatlarını örgenip ularge ergeşip barışımızda Hak ta'ala bizlerge yordam bersin. Zeynep onamızın ikide farzantları bugün bittesi ismini Ali koyuşkeneken Ali ibn Abil As ibn Rabi'a yaşlıgı da vafat topu ketkeneken bitti oğulları bitti kızları bugün Amame binti Abil As ibn Rabi'a Amame degen isimde bunu Hazreti Ali radıyallahu anhu Fatime onamız vafat topkellerine agenekeller nikahları agenler farzantlarının hali şu bulgen. Hop, inşallah bu savolga qisqaroq to'xtaldik. Alloh taolo ularning hayotlaridan ibrat olishimizga o'zi nasib qilsin. Bir qiziq savol kelgan. Sa'idullah Arapçada şunu da yazıbdı Sa'id Dal bilen Sa'idullah deb nom koyu olgan ekanlar kimliklerini bilmiyim ben lekin xohlasanglar okup beraman kızık yani kızık okugandan keyin biraz küldüm biraz yig'lagim ham keldi lekin yig'lagim kelganiga ham kulgim kelib keyin küldüm kerak emas deseler o'qib bermayman lekin. Sa'idulloh. Biz oramizda bormilar yo'q bilmaymiz. Lekin tiplar bor. Bu kishiga o'xshagan tiplar oramizda bor. Hozir ham yurishibdi shu yerda, eshitib turishibdi. Xo'p. Yaxshi, o'qib bermang, o'qib berishim xohlashmayapti shekilli. Madaminbek Ummetov, Ummatov o'qib bering debdilar. Bir kishi o'qing, bir kishi yo'q dedi. Bir kishi o'qing deyaptilar. Faqat bularni tanib qo'yish uchun, bilib qo'yish uchun bizga shundaylar qarshiligi bizni haqda ekanligimizni bildirish uchun o'qish kerak o'zi bu narsalarni. Xo'p, o'qiymiz, qarang. Chiroyli yozganlar lekin. Menimcha maktabda o'qiyotgan paytlarida boshqa dosga tushib ketgan, o'sha bo'yi davolanmay shu saviyaga kelganlar. O'qiymiz, qaranglar. Lekin javob berib o'tirmaymiz, ibrat uchun o'qiymiz. Sa'idulloh. Taning. Hurmatli domla, siz yahudiysizmi? Yoki nasroniymi? Aniq musulmon emassiz. Bu fikrga kelishimga sabab musulmon bo'lgan odam bunchalik buzg'unchilik qilmasa kerak deb o'ylayman. Sizning gaplaringiz juda og'ir. Hatto Anvar ham ablaz. Ablaz ham hatto Usmonov ham sizchalik buzg'unchilik qilmaydi. Ayniqsa hijob soqol masalasidagi fikrlaringiz yahudlarni oddiy ilimsiz odamni ham aqli yetadigan
narsalarga ham raddiya berib, Qur'on hadisni burib, dalil keltiraverasiz. Misol uchun musulmon nima deyaptilar? Misol uchun musulmon erkak xatna qildirishi shart emas. Shunga o'xshash xudodan qo'rqmaysizmi? Jumlaning egasi ega kesim degan narsalar bor u. Ega bor, kesim bor, to'ldiruvchi bor, aniqlovchi bor. Ega jumla tuzganda bu narsalarga e'tibor beriladi. Jumlaning egasi Toshkentda, kesimi Angrenda, o'rtadagi aniqlovchi Farg'onada, to'ldiruvchi Qo'qonda yuribdi. Bitta qiziq reklama qilib qo'yay, turk tilini biladiganlarga. Turk tili ham juda qiyin til emas. Shunga o'xshagan hamma narsada o'xshash sketch deyiladi, turklarda sketch deydi. Bizda nima deydi? Intermediyalar bor. Intermediya janrlar bor. Turklarda guldur guldur degan ko'rsatuv bor. Ya'ni o'sha kulgi kechasi qiladi ular. O'sha guldur guldurni tortishuv degan tortishuvmidi nima edi? Tortishuv yarışmamidi-da ismidan chiqib qoldi. Shunaqa skechi bor. 3 xilmi, 4 xilini bergan. O'shanda shunga o'xshagan janrlarni ko'rsatadi. Bizni Facebookda o'xshaydi shunga o'xshagan tortishuvlar. Jumlani shunaqa tuzishadiki, masalan deylik, siz bir mavzuni gapiryapsiz, shunaqa jumlalarni tuzib berishadi. Unga javob berish mumkin emas. Aristotel kelsa kalla ishlamay qoladi. Sokrat o'zini sokratligiga sochini yuladi. Shunaqa jumla tuzishadi. Jumlani qarang. Hali bittasi jumla tuzib beryapti menga. Nima deyapti? Agar aldayotgan bo'lsangiz, oxiratingiz kuyib ketsinmi? Qasam iching deyapti. Jumlani qarang. Bomba jumlalardan. Aldayotgan bu xalqni aldayotgan bo'lsangiz. Jumlani qarang. Xalqni men aldayotgan bo'lsam, oxiratim kuyib ketsin deb qasam ichishim kerak ekan. Va bunga nima deb javob berasiz? Mana sizga bir odam to'satdan shunaqa deyapti. Yoqangizdan ushlayapti-da, sen xalqni aldayotgan bo'lsang, oxirating kuyib ketsinmi? Qasam ich, deyapti sizga. Tasavvur qilib ko'ring-da, menga kelgani uchun men ustimda tasavvur qilib aytayapman buni. Endi tabiiyki siz qasam ichmaysiz. Nimagaki bu jumla unaqa jumla emas. Keyin nima deyapti u? Ana, ko'rdinglarmi, javob bera olmaydi, deyapti. U qasam ichinglar deb mendan so'rayapti. Qasam ichishim kerak ekan, oxiratim kuyib ketsin deb. Na'udhu billah. Qasam ichmasam ana ko'rdinglarmi javob bera olmayapti, deyapti. Keyin shu toifalarning yaxshilab surishtirsangiz, yo hizbiy bo'ladi, yoki xavorijiy bo'ladi, yoki boshqa qandaydir toifaga aloqador bo'ladi. Nimaga? Ahli sunna val jamoada turish uchun saviya kerak. Saviya bo'lmaganligi uchun boshqa toifalarga sarayon qiladi odamlar. Hizbut tahrir jamoasiga a'zo bo'lishlik uchun mutlaq inson o'zining fikriy doirasini ijaraga berish kerak. Atrofidagi o'zidan bir oz saviyali odamga berib yuborish kerak. U nima desa, o'shaning kalimalarinigina tasdiqlaydi. O'zida shaxsiy tushuncha, shaxsiy mulohaza, shaxsiy fikr yuritadigan manba bo'lmaydi. Xavorij bo'lish uchun umuman miya bo'lmaslik kerak. Kalla bo'lmaslik kerak. Xavorijlar ahvoli shu. Endi buni nimaga o'qib berdim? Bu mana shu odamlar bizlarga qarshi. Nimaga qarshiligini ham bilmaydi. Jarangdor ko'ringanligi uchun,
qarshi men deb yuradi. Shularning mana shu saviyadagi odamlarning bizga qarshiligi bir ma'noda bizning haq yo'lda ekanligimizni isbotlaydi. Avval buni misolini aytganman. Hazrati Ali radhiyallohu anhu botil tarafdagi Haruriyada yig'ilgan havorijiy toifasining isyonidan keyin jangdan keyin o'liklar ichidan botil odamning ishorasini qidiradilar. O'zlarini haqda ekanlarini ishonchini hosil qilish uchun. Yu'rafu shay bi diddihi. Narsalar o'zining ziddi bilan bilinadi. Nisbilik nazariyasi. Narsani ziddidan bilasiz. Bizga zid bo'layotgan odamning ahvoli shu. Boshida siz yahudiymisiz, nasroniymisiz deb oxirida nima deyapti? Xatna qildirish shart emas, shunga o'xshash xudodan qo'rqmaysizmi? Nima degani bu? Mana shu odamlar, ya'ni o'zlarini din g'amidagi odamlarmiz deb yurishibdi. Alloh subhanahu va taolo ularga ham insob bersin, izon bersin, vijdonlarini, hamiyatlarini uyg'otsin. Birovga ijaraga berib yuborgan miyyalarini qaytarib o'zlariga Alloh taolo nasib qilsin. Ba'zilarini miyyasini ijaraga olishib, keyin uxlatishadi. Miyyani qaytib berishmaydi. Bu odam miyyasiz yuraveradi. Ijarani yeb yuribman-ku deb. İslam ümmetiga zarar berishlik bilan mashhur bo'lgan toifalar hali hanuz bugunga qadar o'zlarining botil ummatga faqat zarar keltirayotganlarini tan ololmay davom etishyapti. Nimaga? Miya yo'q. Ijaraga ketib qolgan miya. Shularni aytiladi. Mana shularni miyasini olib kushga o'rnatilsa, u kush teskariga uchadi. Teskariga uchadi. Bular shu turishida jamiyat boshqaramiz deyshyapti. Faras qila o'rta savr qila o'ringda. Alloh taolo insob bersin. Insob bersin. Xo'p, Muhammad Akbar degan birodarimiz Telegram botdan savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Qishlog'imizdagi bozorchada bir fosiq inson cho'chqa yog'i sotishni boshladi. Biz musulmonlar bu holatda nima qilamiz? Indamay o'tib ketish qiyin, debdilar. Alloh subhanahu va taolo bu birodarimizning qalblaridagi iymonlarini muborak qilsin. Munkar ishni ko'rganda eng zaif iymoni bor odam uni inkor qilib o'tadi. Ya'ni qalbidan yomon ko'radi. Qo'li bilan qaytarish imkoni bor odam qo'li bilan qaytaradi. Mana shu jumlaga yaxshi e'tibor qaratish kerak. Bir munkar ishni ko'rdingiz, qo'lingiz bilan uni o'zgartirishga imkoningiz bo'lsa o'zgartirasiz. Lekin mana shu jumlani to'g'ri tushunish kerak. Biz ziyoli inson bo'lishimiz kerak. Aytayotgan gapimizning har bir kalimasi ma'no ko'tarishligini bilishimiz kerak. Qo'l bilan o'zgartira olasiz-u, lekin u o'zgarmaydigan holat bo'lsa, unda til bilan o'zgartirishga harakat qilish kerak. Gapirish kerak. U bu ishni qilmang. Musulmonlarning ichida bunday ishni qilmang deyish kerak. Til bilan o'zgartirishga ham imkoniyatingiz bo'lmasa, qalbingizda inkor qilishingiz kerak, uni yomon ko'rishingiz kerak. Mana bu iymonning adafi, adaful iymon deganlar. Eng zaifi bu. Lekin iymon bu ham. Bu ummatga berilgan rahmat aslida. Yo'q, tepadagi ikkita ishni qilasan, inkor qilib ketishing, qalb bilan yomon ko'rib qo'yishing kifoya emas deyilganda, juda ko'p odamning tabiati, fitrati bu narsaga qodir bo'lmay, biroz qo'rquv, biroz imkoniyatsizlik insonlarni juda xarajga tiqib qo'ygan bo'lardi.
Kol bilen kaytarış imkaniyeti bulsa kaytaradı degeni, imkanı bulmagan kol bilen urunmaydı degeni. Koliz bilen hareket kılıyapsız, bir zararını ketkazışlıkta yangi zarar kılıyapdı yani. Yani bir fitneni yok atışlık üçün urunuyapsız, başka fitne yüzeye kılıyapdı. Kımaysız. Uşa avvalgi zarar tursun deydi fukahalarımız. Bir zararını yok atışlıkta imkaniyetiniz yok bolsa o zararge kol urmaysız. Şeriat kanun kaidesi bu. Ad-dararu la yuzalu bimislihi. Zarar özüge okşagan zarar bilen ketkazılmaydı. Burgaga açık kılıp körpege ot koyulmaydı. Özbekçe makal. Paşanı koruyman deyip, taş bilen paşanı öldüremen deyip, o paşa kongan adamın yüzünü paçaklap koyulmaydı. Mana şu makallar İslam şeriatının az darara ya la yuzalu bimislihi kaidasından kelib çıkkan. Kol bilen kaytarış imkaniyetiniz bolsa kaytarasız. Bugün günde uşa zararlarını tushuntirib, mas'ul adamlarga aytib, kanun asosida, qoida asosida çocuğa satayotgan adamını bu joyda çocuğa satmaslikka kanun asosida erişsangiz qilasiz. Bunga qodir bo'lib turgan odam qilmasa gunohkor bo'ladi. Musulmonlarning ichida cho'chqa sotish, musulmonlarga sotish joiz emas. Lekin koreys millati bor, farazan rus boshqa millatlar bor, ular o'zlarining ichlarida bu ishni qilayotgan bo'lsa, unga biz siz daxl qila olmaymiz, xususan hozirgi kunda. Çocuğunun narxi yok aslında, yani kıymeti yok. Onge kıymet tölenmeydi. Mabada talafat yetkazılsa. Lekin hatta içimlikler var. Mesela kanyak, vino satı yaptı. Karis satı yaptı. Rus başka din vekili. Başka din vekili satı yaptı. Ularının nazdada onun kıymeti var. Şunun için onge talafat yetkazıp koysa Müslüman töleydi deyidir fikrimiz. Nazik masalalar. Kol bilen kaytarsa imkanı bolsa kaytarsın degen gap bir cümle bunun orkasından tom tom fikh çıkadı. Unga qodir bo'lmasa tili bilen aytsin. Tushuntursun, nasihat qilsin, mas'ullarga aytsin. Bunu to'xtatinglar, bunu yo'qotish kerak, bo'lmaydi desin. Unga ham imkoni yo'q. Buni gapirsa yana fasod bo'lib ketyapti. Buni gapirsa undan ham oshib ketyapti. Zarar ko'payib ketyapti. Nima bo'ladi? Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Zararning o'ziga o'xshash zarar bilan ketkazilmaydi. Uchinchi hodisa nima? Bu birodarimiz aytayotgan singari o'tib ketish qiyin masalalar, ya'ni qalbingizda inkor qilasiz. Atrofingizdagi musulmonlaringizni, atrofingizdagi siz mas'ul bo'lgan odamlarni ogohlantirasiz. Fosqining fisqidan ogohlantirasiz, u g'iybat bo'lmaydi. Cho'chqa sotayotgan odamdan uyga mehmonga chaqirsa bormaslikka harakat qilasiz. Sotayotgan narsasini olmaslikka, oldirmaslikka harakat qilasiz. Alloh taolo o'zi isloq qilsin. Cho'chqaning mutlaq zararlari bor. Bu millat o'laroq, xalq o'laroq bundan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Savol javoblarimizdan yana bitta savol bor. Bu musulmon inson uylanishi mumkin bo'lgan ayollar sinfini aytib bersangiz, kimga uylansak bo'ladi, kimga uylanib bo'lmaydi debdilar. Biroz cho'ziladigan mavzu. Agar bu jonli muloqotimizda turgan birodarlarimizning savollari ga o'tish kerak bo'lsa, bu yerga o'taylik. Yo'q, bu mavzuni ham bir o'tib bahs qilib qo'ya qolamiz desak, bahs qilsak ham bo'ladi. Biroz cho'ziladi lekin. Alohida mavzu qilmoqchi edim o'zi buni.
O'kdam Qodirov degan birodarimiz keldi, it debdilar. Mayli so'kmang, haqorat qilmang. Kelsin, zora bizning gaplarimizni eshitib, insofga kelib qolsalar. Asosan bu troll profillarda ehtiyot bo'laverasizlar. Orqasida bir qancha ya'ni siyosiy o'yinlar bor. Kimligi aniq emas. İlacı borca kaynatıp, ilacı borca Müslümanlarının içi de galayan kötarıp, özünü din gamıda yürgen, hakiki din gamıdaki insan kılıp kursatıp, aslında gırt fasık adamlar boladı. Çünkü cehennemge düşesen, münafıksan, Yahudiysen, divar edigen, dip, bimalal cesaret kılıp ayt edigen adamlar, u norma odam hisoblanmaydi. Ularda qanaqadir psixologik travma bor. Psixologik travma. Bu narsalardan bularga shifo so'rashimiz kerak. Haqorat qilmaylik, biz haqorat qilmaylik ularni. Mayli, xohlagan ishlarini qilsin. Yana haligi mavzuda biroz qo'shimcha qilib ketay. Addoralida yuzali bi mislihi degan bir ummatın içinde zarar var deylik. Bu zararını ketkazışlık özüge okşagan zarar bilan bu meslek gerek. Bu cüdeyen nazik muameleni talep kıladı. Bunge bir kança toxtalgan biz avvalem. Lekin biz sohbetimizi eşitip durgan biraderlerimizin seviyeleri anca balant bu mavzuda kop narsanı bahs kıldık, okşattık. Yani okşatışlar, misallar keltirdik. Şu qoida ummatning kelajagi va ummatning oyog'ida tik tura olishligi uchun ham zarur. Masalan deylik, bir jamiyat, bizning o'zbek jamiyatimiz 70 yil. Ba'zi boshqa bolsheviklarni yilini aytilsa 100 yildan oshiq mustamlaka bo'lib yashadi. Dinimizga shunaqangi zarbalar urildiki, odamlar hijratni vojib deb ko'chib ketdi. Juda ko'p odamlar, ulamolar, ahli ilmlar, taqvodor zotlar yurtni tashab ketishdi. Shunda bu millatning ichida ham nima bo'lsa bo'lsin, qanday ish qilib qilish kerak bo'lsa bo'lsin, ummat ichida qolib dinimizga xizmat qilishimiz kerak. Zohirda qila olmasak ham mahfi yer osti dunyosiga tushib bo'lsa ham bu ishni qilishimiz kerak degan odamlar qoldi. Bugun biz dinimizni o'rganayotgan bo'lsak, bugun islomimiz to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'layotgan bo'lsak, o'sha paytda ketib yubormagan millat ichida kofirning zulmi, kofirning hukmi ostida qolgan musulmon birodarlarimizga, musulmon ajdodimizga rahmat aytishimiz kerak. Bir zarar bo'lib turibdi. Hamma chiqib gapirish kerakmi? Hamma ko'chaga chiqib gapirish kerakmi? Agar gapirilsa nima bo'ladi degan savol bor. Nima bo'ladi? Gapirilsa, masalan, ba'zi zararlar bor. U zararlarni gapirsangiz, u bizma avvaldan aytib kelaman. Musulmon jamoa o'laroq ojiz kuchsizmiz. Kuch quvvat boshqa odamlarning qo'lida. Gapirilsa, gapirilgan odamlarning faoliyatlariga nuqta qo'yiladi. Bu aniqmi? 90% aniq. Nima qilish kerak? Hamma chiqib gapirish kerak. Nima bo'ladi? Hammaning faoliyati to'xtaydi. Keyin nima bo'ladi? Boshqa odamlarning o'sha faoliyatga olib kelinadi. Hamma ketib olish kerakmi? Hamma ketib olish kerak. Nima bo'ladi bu yerdagi musulmonlar, bu yerdagi avlod, bu yerdagi kelajak nima bo'ladi? Addararu la yuzalu bimislihi. Ko'rinishidan haqni aytdi, ko'rinishidan qotirib qo'ydi, qoyil qildi. Qoyil Allohu akbar, qarsaklar, sizga qoyil qoldik. Dan boshqa hech narsa berib bo'lmaydi. Shu xolosmi kerak bo'lgan narsa?
Ha, bu başkalarga kerak. Nimaga imomlarni gijgijlashyapti hozir? Imomlarga asosan hujum qilishyapti, imomlarni iloji boricha obro'sizlantirishyapti, o'zlarining aytgan gaplariga yurg'izishga harakat qilishyapti. Mana bu hozir bizga kelgan trollga o'xshab. Qasam ich oxiratin kuysinmi, qasam ich degan. Oxirat u meni oxiratim kuysinmasligi uchun qasam ichishim kerak ekan. U aytgan ishni qilishimni talab qilishyapti. Nima uchun? Nima uchun? Chunki bizni millat axloq, odob, e'tiqod tushunchalarida asosan imomlarga ergashyapti. Bu yurt ichidagi tinchlik fikri g'oyaviy birlashishlikni tinchlik ma'nosidagi millatning kelajagiga, taraqqiyotiga xizmat qilishi mumkin bo'lgan g'oyaviy birlashishlikni asosiy peshvolari imomlar bo'lib turibdi. Nima uchun imomlarga hujum bo'layotganligiga e'tibor qarating. Bekorga emas. Imomlar har jumada odamlarga qo'llaridan kelganicha xatosi bor, kamchiligi bor, lekin taqvoga chaqirishlari, ibodatga chaqirishlari va ularni bir saviyada, bir raviyada turishlari uchun xizmatlari tahsinga loyiq, bebaho xizmatlar. Buni bilyapti. Bizning millatimizni tinch holda turishligidan manfaati yo'q. Bizning millatimizni ichida janjal ko'tarishlikdan manfaati bor odamlar buni bilyapti. Buni bilyapti. O'shaning uchun asosiy hadaf, asosiy loy imomlarga otilyapti. Imomlar obro'sizlantirilsa nima bo'ladi? Chiqinglar, gapiringlar imomlar. Ishdan olinadi hammasi. Vafodor odamlar ishdan olinadi. Endi nima ish qiladi u? Bo'ldi, bir marta xoroz qichqiradi, so'yiladi, bo'ldi. Nima bo'ladiki? Nima bo'ladiki? U xorozdan biz bola olmaymizmi? Kelajakka nasl qoldirmaymizmi? Nimani o'ylayapti, birodarlar? Men yuzi ochiq birodarlarga aytayapman. U yuzini ocha olmaydiganlarga emas. Ular o'zlarini ojizaligini tan olgan, erkak nomini qo'yib olgan ojizalar. Ularga e'tibor bermanglar. Alloh taolo ularga insof bersin. Maqsad shu. Imomlar hammasi shunaqa qilinsa, bu manfaat musulmonlarga bo'lmaydi. G'alayon, isyon va bundan manfaat ko'zlayotgan, hijobni bir tiyinga olmaydigan, soqolni bir tiyinga olmaydigan, bolalarning masjidga borishligidan umuman manfaati bo'lmagan toifalar, siyosiy o'yinlar uchun pul tikadigan oilalar bor. Ularga ichkarida peshvolarning gapini tinglaydigan xalq kerak emas. Ularga peshvolariga isyon qiladigan xalqlar kerak. U xalqlar orqali ular millatlarni urushtirib, shu orqali mablag' pul, siyosiy, geopolitik, geosiyosiy ishlarni amalga oshirishadi. Men haqni gapiryapman. Men haqni gapirganligim uchun ajr umid qilyapman. Gap bo'lishi mumkin emas. Alloh taolo ajr bersin sizga, lekin qilgan ishingizning oqibatini o'ylaysizmi, yo'qmi? Qilgan ishingizning oqibatida musulmonlarga zarar bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'rganmisiz, chamalab ko'rganmisiz? Va qilgan ishingizning oqibatida musulmonlar uchun yo zarar yoki foyda bo'lishligini o'ylash Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sunnati ekanligini bilasizmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Makka mushriklarining holatlariga e'tibor qaratib, shunga ko'ra muomala qilganlarini bilasizmi? Makka fatih bo'lgan kuni barcha
g'animatlarni behisob g'animatlarni Makka'daki yangi musulmon bo'lgan sahobalarga berdilar, tarqatdilar. Yangi musulmon bo'lganlarga. Abu Sufyonning uyini imtiyozli uy qilib qo'ydilar. Kim Abu Sufyonning uyiga kirsa omonda dedilar. Madinalik ansor sahobalar o'zaro gap aylanib qoldi. Endi Muhammad alayhissalom vatanlariga keldilar. Endi bu albatta da o'zlarining vatandoshlariga da beradilar da bunaqa g'animatlarni deb gap g'imirlab qoldi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam faqat muhojirlarni o'zini yig'ib, birorta ansorlarni o'zini yig'ib, birorta muhojir yoki makkalik musulmonlarni aralashtirmay o'zlariga xitob qildilar. Ey ansor jamoasi dedilar. Men sizlarga va'da qilganman dedilar. Aqaba bay'atida menga yordam bersanglar, men sizlar bilan birga bo'laman deganman dedilar. Sizlar yordam berdinglar, va'da dedilar. Men sizlar bilan ketaman dedilar. Men bularga mol-u mulk tarqatishimning sababi bularning iymonlari yangi. Hali unaqa o'rnashmagan. Ularga mol-u dunyo berib, dinga, diyonatga qiziqtirish uchun mol-u dunyo beryapman dedilar. Sizlar bilan men ketaman, men yetmaymanmi dedilar. Bu ma'no, bu jumla ma'nolarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam odamlarning saviyalariga qarab muomala qilganlarni ko'rish mumkin. Yangi musulmon bo'lgan odamlarga boshqacha muomala qilyaptilar. Muhojir ansor sahobalarning iymonlariga ishonganlari uchun ularga e'tibor bermayaptilar. Ular shundoq ham sobit odamlar. Bu islomning ta'limotlari hayotiy ta'limotlar. Bu doska ustida o'ynaladigan shaxmat emas buddagi odamlar. Kimnidir qurbon qilib, kimnidir otini vilka qilib olib ketadigan odamlar shaxmat donachalari emas. Lekin tashqari kuch bu millatning ichidagi holatni tamomila izdan chiqarish uchun reja qilayotganlar siz bizlarni shaxmat donachalari ko'rishyapti. Chiq gapir. Chiq gapirmaysanmi? Qo'rqoq. Chiqmaysanmi? Deyapti. Biz o'yinchoqmizmi? Biz donamizmi? Shaxmat toshchalarimizmi biz? Xohlagan paytda xohlagan gapini gapirsa, provokatsiya qilsa, "Voy, men erkakman" deb chiqib turib, hamma yo'ni qurbonlikka to'ldirib yuborishimiz kerakmi? Mana bu tushunchalarda biz ziyrak bo'lishimiz kerak, birodarlar. Qanday jamiyatda yashayotganimizni, kimlar bilan suhbat qilayotganimizni qanday ishlar bilan musulmonlarga foydamiz tegishi mumkinligini ajrata ola bilishimiz kerak. Oysha onamizga ko'p qaytarilgan misollardan. Oysha onamiz radhiyallohu anhoga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ey Humayro" dedilar. "Agar seni qavming noto'g'ri tushunmagan deydi, shu qavmingni o'ylayapman, ya'ni qurayshliklarda aytyaptilar. Seni qarindoshlaring deyaptilar. Shunaqangi noto'g'ri tushunishini hisobga olmaganim deydi, Ka'bani buzib, xatim degan joyini tikkalab, Ka'baning eshigini pastga tushirib qo'yardim" dedilar. "Shularni deb tegmayapman" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'rqoqmidilar? Ey tirol janoblari. Qo'rqoqmidilar? Madina-i Munawvarada nechta munofiq bo'lsa, hammasini nom-manom bitta-bittadan bilardilar. Huzayfatul Yamoniy radhiyallohu anhu ni chaqirib
falancı münafık, falancı münafık deyip nam tanıtıp koydular. Başka hiç kimge etmeye geldiler bu sırrını. Şunun için Huzeyfe'nin bitti lakabları Sirrun Nebi. Nebi aleyhissalatu vesselam'ın sırdaşları. Medine'de neşte münafık olsa hemesini bilerdiler. Lekin birer tasını öldürmediler. Ne mege? Ne mege? Biz siretini bilişimiz gerek mi? Yok ki köçedeki bu şahmat oynayetken adamlarına dağına buluşumuz gerek mi? Peçke buluşumuz gerek mi? Resulullah münafıklarını öldürmediler değil mi? Uçun atraftaki Araplar, kabileler bu Muhammed Medine'ye kelip durup ornaşıp ogenden keyin endi Medine'liklerini öldürüyepti degen malamet bulmasligi uçun kımadılar bunu. Peygamber aleyhissalatu vesselam ham şu işini bugünkü günge kelip şuna kanarsalarını kılseler o kişini yem şuna kadip hakaret kılardı bu trollar. Çünkü bularga babalarından miras. Babalarından miras. Miras Peygamber aleyhissalatu vesselam ölce taksim kılıyetkenleri de İ'dil ya Muhammed dedi. Mana şu Abdullah deb qo'yib olgan trollu dodasi. Aniq şunu dodasi şu. Avlodini surishtirib ko'rsa o'sha chiqadi. Zulhuvaysiralik. Rasulullohga adolat qil dedi. Jumla to'g'ri edi. Bugungi kunda eng ko'p gapiradigan gaplari shularmi? Adolat qil dedi işte. Haqni gapir deyapti-yu. O'sha gapni gapirdi. Rasulullohga ya yeryüzüde bir tane adaletli adam var desin, uşa Resulullah da uşa davurdu. Resulullah adalet kılmese dünyada adadır yok başka. Şu zotka ayç işte, adalet kıldı işte. Şimdi Hazreti Ali'ni kafir degen, Hazreti Osman'ni katıl kigen, Hazreti Umar radıyallahu anhuge büyürtme bilen şehadet şerbetini içirgen bu taifeden ben amanda kalemem mi? Rahmetullah kaleke amanda kaledi mi? Şeyh Muhammed Sadık rahimahullah amanda kaledi mi? Buti rahimahullah amanda kaler miydi? Yok. İmam Şafii şunu eyd geldiler. Adamlarının melametinden amanda kalemem degen adam ahmak degenler. Biz ne kadar ahmak hali kellemizi yiyip koymadık. Elbette bu malametler böyledi. Bu malametlerde kim bizne malamet kılıyetkenege karab, hak ve nahak yolda ekelligimizni bir manada taftiş kıvalamız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'de münafıklarını hammasını tanırdılar. Huzeyfetül Yamani'yi hammasını bildirip koygenediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den keyin adamlar Medine'de vefat sopsa hamma sahabeler Huzeyfe'ye qarab turishardi. Huzeyfe cenazaga borsa, ha o'lgan munofiq masakan deb cenazaga borishardi. Huzeyfe cenazaga bormasa, hech kim cenazaga bormasdi. Hatto shu qadar Huzeyfe'ning radiyallahu anhu ma'lumoti qimmat baho ediki Hazreti Umar radıyallahu anhu bir gün kelib Huzeyfe'ni üşlediler, yokasından torttular. Ey Huzeyfe, Allah'a kasam ki, ayt, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni münafıklardan sanagallar mı, yok mu dedi. Degende Huzeyfe, yok dedi. Başka gap gapirmedi. Hakiki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilip aytgan adam idi. Huzeyfe'ni tanigani uchun Resulullah unga sir aytgandilar. Huzeyfe şunga mas adam idi. Huzeyfetül Yamaniye fitne hakkında ham hadisler ettiler. Fitne orulları, fitnenin kaçan buluşluğu, nime buluşluğu doğrusu da kub hadislerini ettiler. Çünkü sirrun nebi makamige layık zatıdırlar.
Demek bu sohbetlerimizden inşallah manfaat bulsun. Biz kaysi davrda, kaysi zamanda yaşayotganimizni esdan çıkarmaydık. Holatga qarab munkarni o'zgartirish kerak degan vaziyatda qo'ldan kelgan imkoniyatimizni qilishimiz kerak. Ba'zilar aytibdi, bu Hazrat rahimahullohni yangi deputat bo'lgan paytlari oldingi prezident Islom Karimovni prezidentlik qasamyodi kuni Hazrat chiqib xalqqa adolat qilish to'g'risida Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning shaharning bir chekkasida ot yo'l notekisligidan qoqilib tushsa qiyomatda shundan so'ralaman degan Umar deb bu narsani eslatganlarini misol qilishyapti. Ha, xatirlar shu gapni gapirganlar, yuzma-yuz turib gapirganlar. Yuzni berkitib olib, kamg'ab xo'ja indamas xo'ja o'g'li qilib o'zini troll qilib olib gapirmaganlar. Bu misolni keltirayotganda xijolat qilish kerak bu trollar. Yana bittasi aytibdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kechqurun yuzlariga niqob to'sib olib Abu Bakrni uyga borganlar, kechqurun deyapti. Demak, bu bizga joiz deyapti, ya'ni yuzini berkitib troll bo'lib olish joiz demoqchi. Qarang, dalilni qarang. Payg'ambar alayhi salom yuzlarini bekitib Abu Bakrning uylariga borib, bu musulmonlar hammasi tog'utga xizmat qilyapti demaganlar u. Musulmonlarni malomat qilmaganlar u, musulmonlarga ta'na qilmaganlar u. Yuzingizni berkitsangiz biz hech gapimiz yo'q. Yuzni berkitib olib musulmonlarni, xususan peshvo imomlarimizni ta'na qilyapsiz. Bundan biz bilyapmiz sizni düşman tarafta ekaningizni shundan bilyapmiz. Nimani nimaga dalil qilishyapti? Dindan foydalanish deydi-yu haligi dini matnlarni burib foydalanish. Mana shunga aytiladi. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda nomi aniq bo'lmagan profillarning 100%i. Ba'zi istisnolar qoidani buzmaydi. İstisnolar bor. Troll ya'ni soxta fake profil ochib, kuzatib o'tirib, o'qib o'tirishlikka o'zining xavfsizligini o'ylab, amniyatini o'ylab bunaqa qilishlikka misol uchun to'siq yo'q. Lekin yuzini berkitib olib sen qo'rqoqsan, aytolmayapsan degan gaplarni gapirish atamuruna nasa bil birri va tansamna anfusakum va antum tatluna al kitab afala taqilun oyatiga tushadi. Chunki da'vo qilishyapti bular. Atamuruna nasa bil bir odamlarga yaxshilikni buyurasizlarmi? Va tansamna anfusakum o'zingizlarni esdan chiqarasizlar. Va antum tatluna al kitab iymonni da'vo qilib kitob o'qigan zotlarsizlar. Bani Isroilga tegishli bu. Afala taqilun aqlilarni ishlatmaysizlarmi? Ey troll profil qo'rqmaslik haqida gapirayotgan paytingda o'zingning qo'rqoq ekanligingni nahotki bilmayapsan, aqlingni ishlatmaysanmi? Ey troll ko'chaga chiqib gapiringlar degan paytingda o'zing ko'chaga chiqib gapira olmayotganligingni nahotki ko'rmayapsan, aqlingni ishlatmaysanmi? Keyin bu trollarda yana bitta makr bor, xiyla bor. Nima qilishadi? Ularni asl o'zini oqlay olmaydigan aybini aytganingizdan keyin chetdagi hammalarni xoin deyapsan deb oladi. Yo'q. Chuchvarani xom sanayapsiz. Biz sizni aytyapmiz xoin deb. Siz chetdagi hamma emassiz. Chetda qancha birodarlarimiz bor, qancha millatdoshlarimiz bor. Qancha musulmon samimiy xolis insonlarimiz bor. Ularning soyasiga berkinmang. Qorningiz doppayib qolyapti, ko'rinib qolyapsiz. Sizni xiyonat yeb qo'ygan qorningiz bor-u, ko'rinib qolyapti sizniki. U samimiy odamlarning hammasini xoin deyapti bu deb bizni hadaf qilib ko'rsatmoqchi. Chetda yurgan, muhojiratda yurgan, g'arblikda yurgan birodarlarimizga bizni dushman ko'rsatmoqchi. Bu ba'zan ishon beryapti bularga.
Çünkü chatda yürüyen adam hemen arasında eşitip görmeydi, okup görmeydi. Bitti cahide raporu keledi de, iyi bu bizde hammamızın da şuna kadar diyebken eken de digen, arka hatırada şuna kadar arasında şekillenip kaladı. Keyin bizni ko'rganda mana bu mashida xoin degan hammani deb orqa miyadagi informatsiya uning oldiga chiqib kelaveradi. Bizni ko'rganda shu birinchi shu bo'lib qolaveradi. Reklamaning yomon ta'siri bu. To'xta, oldin aytgan gaplarini solishtir demaydi ko'pchilik. Tuppa tuzuk birodarlarimiz bizdan shubha qilib yuribdi shu kunlarda. Amerikada yurgan bitta Abdulahad degan birodarimiz bor. Hayron bo'lib qoldim. Mutlak biz hakkımızda yomon fikirde. Ularının fikirleri uçunmaz bizim muamelelerimiz. Biz içkarıda yaşayabımız, Müslümanlarını içide yaşayabımız, halkımızını içide yaşayabımız. Neme bulu yaptı, kanday iş bulu yaptı, korup durup biz. Neme menfaat, maslahat kılı yaptımız. Ustazlarımızdan, ulamalarımızdan. Onu alıp, örgenip, tahlil kılıp, ulamalarının maslahatı bilen halkımızga yetkazyapmiz. Qo'limizdan kelgani, bizniki bu dengizdan tomchi. İbrahim alayhissalotu vassalomni yoqish uchun yondirilgan gulxanga bir tomchi suv oboryapmiz biz. Maqsadimiz haq safda turish. U alanga gulxanni yoqishlik uchun chop ko'tarib bormayapmiz biz. Chop ko'tarib borayotganlardan ogohlantiryapmiz. Ergashmanglar, deyapmiz. Mayli bizni yomon ko'rsa ko'rsin. Mayli bizni tuhmat qilib nima deysa deysin. Asl haqiqatlar zohir bo'ladigan kun bor, o'sha kundan umidimiz bor bizni. Shuning uchun trollar xoin deb aytganimizda aynan yuzini berkitib olib provokativ fitnali gaplarni gijgijlovchi, qo'zg'atuvchi, isyonga chorlovchi gaplarni tarqatayotganlarni aytyapmiz. Ehtiyot bo'ling, 100% shunaqangi profillarni bloklang. Ish bor orqasida. Tajribalarini ilmiy asosda o'qiganmiz bu ishlarni qilgan odamlarni. Zihin kontroli degan alohida mavzu bor. Shu narsalarni qo'llashadi. Yomon holat bu. Yomon holat. Mana reklama bor-ku, reklama. Dunyoda Coca-Cola reklamasiga pul kerak emas aslida. Bunda o'ylasangiz, masalan, siz o'zingizni Coca-Cola'ni boshlig'iman deb tasavvur qiling. Pul saplab o'tirib reklama qilishga ehtiyoj bormi? Mantiqan qarasa, zohiran qarasa yo'q. Hamma Coca-Cola'ni ichyapti. İçiyapti. Lekin reklama qilinyapti. Nima uchun? Chunki menejerlar bu marketing bo'yicha ishlaydigan soha egalari bu Coca-Cola'ning tepasidagi odamlarga saplamasak bo'lmaydi deyapti. Foydani ba'zi manbalarga ko'ra 80% reklamaga ketadi. Nima uchun? Insonlarning orqa zihnini orqa xotirani bu ma'lumot bilan to'ldirib turish kerak. To'ldirilmasa, birinchi qaror o'sha orqa xotiraga to'ldirilgan ma'lumot bilan beriladi. Chanqagan zahotingiz orqa xotirangiz o'ngga qarasangiz ham Coca-Cola'ning rasmi, chapga qarasangiz ham Coca-Cola'ning rasmi, televizorga qarasangiz ham Coca-Cola'ning rasmi, YouTube'ga kirsangiz ham Coca-Cola'ni rasmi bo'lavurib xotira to'ldirilgan. Pul saplangan hamda yo'qqa. Nima bo'ladi? Chanqagan zahotingiz birinchi qaror kola ichdi bo'ladi. Chunki orqada bitta informatsiya bor. Birinchi qarorga 97% odam amal qiladi. 3% odam ozgina o'ylaydi-da suv ichib qo'yaveradi. 97% imkoniyati bo'lsa kola ichadi. Bu reklamaning ideologiyasi, reklamani ya'ni nima deydi buni? Nazariyalarga kiradi. Saplaydi. Reklamalar aqlga yo'naltirilmaydi, hissiyotga yo'naltiriladi. Endi bu
Biznesdagi marketing. Odamlar ustida biznes qilayotgan marketologlar bor. Bir odamni qoralash uchun butun boshli harakat qilinadi, million million pul saqlanadi. Uni yomonlab borilaveradi, aybi bo'lmasa ham tuhmat qilinaveradi, tuhmat isbotlanmasa yana tuhmat qilinadi. Tuhmat isbotlanmasa boshqa tuhmat qilinadi. Bu tuhmatlar qilinaverish oqibatida bir ko'rib qo'ygan odam o'sha odamni ko'rganda o'sha tuhmatni unga yopishtiraveradi. Bunaqa ahmoqdan to'ttasi qotillik ham qiladi borib keyin. Qilishdiki qotillik. Qilishadi shuni. Hozir shunaqa bo'lyapti. Trollar to'xtamasdan hujum qilishyapti. Imomlar sotqin, imomlar xoin, gapira olmaydi, hijobga qarshi chiqibdi, soqoliga qarshi chiqibdi. Orqa xotirani to'ldirish. Buni 25-kadr deydi. O'zi 24 ta kadr bor ekranda. 25-kadr orqadan urishadi. Va tuppa tuzuk do'stim, birodarimiz bizga yaqin odam. O'sha trollarning informatsiyasi bilan bizga g'azab bilan qarayapti. Sen undoqsan, sen bundoqsan deyapti. Bu narsalar kerak birodarlar. Immunitet deydi buni. Fikri bardam bo'lishimiz kerak. Buna qangi yüzünü berkitib olib turib, aldagan odamga aldanib ketmasligimiz kerak. E'tibor berganmisizlar? Bundan 10 yil, 15 yil oldin islom tushunchalari yangi gurkirayotgan bizni millat ichida bir qiz Qur'onni tepgan ekan, kalamushga aylanib qopti degan mavzu tarqab, odamlar shuni tarqatib yurdi. Odamlarning saviyalarini o'lchash uchun bunga o'xshagan informatsiyalarni tarqatishadi. Odamlarni ustida katta-katta ishlar olib boriladi, ilmiy ishlar. Mana shu ilmiy ishlarda bunga o'xshagan informatsiyalardan foydalanishadi. Bugun o'sha saviyadan biz o'sdik. Hozir bir odam Qur'onni tepsa, kalamushga aylanib qolar ekan degan gapga 99% odam ishonmaydi. Chunki bu real hayotda bo'lmaydigan hodisa. Endi bugun boshqa uslublarni qilishyapti. Boshqa uslublarni. O'sha uslublarni biz qurboniga aylanmaslik uchun ideologik sergak bo'lishimiz kerak, uyg'oq bo'lishimiz kerak. Kim nima desa, yuzi yo'q, kimligi ma'lum bo'lmagan odam "Hay barakalla, chiqing, uring, sindiring" degan gapiga ergashib ketaveradigan bo'lmasligimiz kerak. Biz har doim haqni iymon keltirganmiz tarafida bo'lamiz. Bizga ushbu kunlarda savol bo'layotganligidan bilyapmizki, shubhasi bor ba'zi odamlarni. Iymon keltirgan diniga shubhasi bor. Noto'g'ri iymon keltirib qo'ydimmikina degan ma'no bor gapirayotgan jumlasini ohangida. Endi nima qilamiz deyshibdi. Nima qilasiz? Haqda turaverasiz, sabr qilasiz. Inshaalloh yaxshilik bilan bo'ladi. Isyonga aralashmaysiz, fitnaga aralashmaysiz. Bilmagan, tushunmagan mavzuingizdan yechim qidirmaysiz, ya'ni yechim taklif qilmaysiz, qidirasiz yechim. Taklif qilmaymiz yechimlarni, mana bunday qilish kerak, mana bunday qilish kerak degan mavzu jiddiy mavzu. Bir odam bir insonni ko'zini amaliyot o'tkazyapti. Kelib olib turib, u tushunmay qoldi, qaysi tomir qattaligini bilmay qoldi. Kelib turib, "Mana uni ulang, buni kesing" demaysiz-ku. Shunaqa holat hozir. Sabr qilamiz. Sabr qilamiz. Urumolni yechib olaylikmi? Nimaga yechasiz? Yechmaysiz. Farz u. Satr avrat farz, buni bilib turibsiz. İmamlarımızdan satır avlat farz mas degen gapni sug'urib olmoqchi bular. Yok. Unaqa imamlarımız unaqa deyish mumkin emas, to'g'ri emas.
Yani bazı trollar var. Ben Allah'a kasam ki hiç bitti teşkilatka azamaz ben deydi. Size azab oluşu işaretmez. Buna kengi seviye, buna kengi düşünce bilen ularının armiyası da hizmet kılasız, dinge hizmet kılı yapman deyip Müslümanlarını öldüre uğrasız. Şuna kadar hizmet kıldırıp bu işe de. Siyanistlerinin teşkilatı azasız, bilmeyiz. Ben Müslümanlarının teşkilatı ben, Müslümanlar tarafından deyip oylayız. Siyanizm ve hizmet kılı yetken bulasız. Onu bilmeyiz siz. Bu seviyede kaç tane acırdasız? Kana kılıp acırdasız? Niçmette misal keltirgen ben. Erbakan'ı, Erbakan degen baş vezir bugün Türkiye'de Rafah degen partiyası yütgen. Neçinci yıllar? 90'inci yıllar atrafı da. Şu Erbakan aytgen. Siyanizm teşkilatı degen, yani İslam'a karşı pul saplab, İslam'ın içiden çırıtış için, İslam'ın Müslümanlarını ıhtılafı salış için pul tike degen teşkilatlar var, radikal teşkilatlar. Uşa teşkilatlarının bugünkü kündeki yetip gelgen gap şu ki degen, sizge degen, men mi, mene, men hizmet kılamam mı şulege didirip, didirip, özünün armiyası da kural bilen işletip hizmet kıldırıp koyadı degen. Hizmet kıldırıp koyadı, mene haz hizmet kılı yaptı. Biz Müslümanlar hakkında gapırı yaptınız, içimizge kırıp ıhtılaf kılı yaptı. Bu ıhtılafını taşkardan gelip George kılalmaydı, hiç kaçan. Şu Abdullah Abdullah degen profildeki adam, kılıyetken ıhtılafını Yahudi kılıp kılalmaydı içimizde. Çünkü onu bilemez. Yahudi ilgini. Bu ıhtılafını kuzgaşka hareket kılıyaptı. Bu hizmetmez mi? Bana bitti misal, canlı misal. Yani bunu mı diyaptı? Ben mi diyaptı? Ha sen, sen. Sen şu profilini açıp alıp sen hizmet kılıyapsan. Müslümanını kafir diyapsan, münafık diyapsan. Ahiratı küygen diyapsan. En zor hizmetli bir yapsan kimge? Siyanizmge. Müslümanlarga bir hizmet kıygenin hakkında umuman hiç öyle malumat yok. Çünkü kimliğin malummez. Lekin zarar veriş için çünkü adamların içi de özünü, hizmetini takdim kılıyapsan. Bu hayatımızda körüngen misallardan biri. Şimdi bu şu Abdullah Abdullah degenini bloklab koyamız. Ya yüzme yüz konuşmakçı ben degen de kıldı mı? Ne kıldı bu? Yüzme yüz konuşmakçı olsa kesin. Bunu nemesinden bunu yaplaşasınız? Bu kasam iç diye yaptı. Ben bunu yapıya kırıp kasam içim gereken. Trollarda şuna kadar hadise var. Bu psikolojiyada yani aybdarlık tepkisi degen çünce var psikolojiyada. Sizge alakası yok narsanı boynunuzga yükleydi de ve siz onu bilmeyiz ne demek bu deseyiz ana cevap bir olma yapsam deydi. Şuna kengi muhit şekillendirmek için oladı. Daniye Abdullah degen troll var. İftat buluylar bundan hem hain trollardan şu menge tuhmat kıldı. Tuhmat edi, sen falan cöyde işleysen, piston cöyde işleysen, kolumda delilim var dedim. Bu fikirdir delilini dedim. Bilemem, delili yok çünkü ben işlemeyim ben. Delil kilitir olmadan ki, ben geldim de yaptı ki, uşa cöyde işlemesen kasam iç diye yaptı. Vay. Dava kılarken de, delil kilitir olmasaken de, ki ben yine kasam içerken ben. Bu hem şu, benim adamım şuna kadar. Şeriatke keçirasızları tüpürüp koygen bunlar. Şeriat bir değillik kızıyor bunlar için. Şeriatın kanun kaydası var. Davager delil keltiradı. İnkar kılıcı kasam içedi. Dava keltiriş gerek olduğunu.
davogar dalil keltirsa, inkor qilgan yo qasam ichadi, yo bu noto'g'ri deydi. Davogar da'vo qilar ekanda, dalil keltira olmasa ekanda, menga qasam ichirar ekan. Savolni berar ekanda, men savolini saviyasini qanaqaligini aytsam, javob berishdan qo'rqasiz deyapti Shohruxbek. Javob berishdan qo'rqsam, nimaga chiqdim men butga? Ya'ni javob berishlik uchun bu Jaloliddin Rumiyni o'xshatishi bor, shu shularga aytgan. Har qanday savolga javobim bor, lekin avvalo savolga qarayman. Savol savol emas. Keyin savol berganga qarayman. Savol bergan odam emas. Shunaqa vaziyatlar bo'ladi, ba'zi savollarga javob berilmaydi. Berilmaydi. Bo'pti, shularni bloklaylikka asab ko'pchilikning asabini o'ynayapti xullas. Qanday bloklaydi bu jonli efirda? Ha, bloklar ekan mana. Ko'rdingizmi mana buni ham nima deyiladi? Bularning ovozini o'chirib qo'yish bizning sahifamizda, bizning qo'limizda. Demak, bularni boshqarsa bo'ladi. Mana shunaqangi holatga tushmaslik kerak. Biroq sizni boshqara oladigan, xohlagan ishiga o'ynatadigan vaziyatga tushmaslik kerak. Bo'ldi, Abdulloh degani uxladi. Uxlatdik. Xo'p, birodarlar, o'zimizda savollar bo'lsa, beraylik. Zuhriddin Yakubbayev birodarimiz kelibdi, Abdulloh bo'ldi, yetar debdilar. Zuhriddin aka, bir ko'rishaylik. Sal qiynalib qoldik. Siz bilan ko'rishmay. Shohruxbek yana ozgina yursinlar, balki xulosa chiqararlar. Xulosa chiqararlar. Nima deganlarini bilmadim lekin. Birodarlar, savollar bo'lsa beringlar. Shohruxbek, haq bo'lsangiz bloklamasdingiz. Nimaga? Qatta aytgan oyat bormi shunaqa? Shohruxbek, haq bo'lsa bloklamasdingiz. Hadis bormi? Yoki ijmoiy ummat bormi? Yoki nimadan qiyos qilib olyapsiz buni? Ibadur Rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna va iza khatabahumul jahiluna qawlu salama. Mana shu blok degani o'zi. Xulosasi. Johillar xitob qilsa salama deydi. Rahmonning bandalari. Ya'ni bloklash shu, e'tiborsiz qoldirish degani. Shohruxbek oyatda haq bo'lsa ham bloklasa bo'lar ekan. Abdulhaq, Abdulhaq degan birodarimiz, qasam faqat qozining oldida ichiladi, shunday emasmi debdilar. Albatta, bu qasamga o'xshagan mavzular, mahkama ishlari aslida, lekin huda behudaga bir kishiga tuhmat qilavergan odamdan dalil so'rash haqqi bor. Dalil so'rashga haqqingiz bor bo'lib, dalil keltira olmasa sizga qasam ich desa, u o'ta ketgan pastkash xoyim bo'ladi. Dalil keltira olmasa nima uchun sizga tuhmat qilyapti? Qaysi maqsadga xizmat qilyapti? O'sha dushmanning maqsadiga xizmat qilyapti. Shuning uchun ularni makriga aldanmaslik kerak. Hazrat Umarning gaplari bor. Men makkor, yolg'onchi emasman, lekin makkor meni alda olmaydi deganlar. Biz o'ta sodda ham bo'lmasligimiz kerak. Bo'layotgan ishlardan ziyraklik bilan chiqishimiz kerak. Musulmonlarning foydasi bilan chiqishimiz kerak.
Shohruxbek aytibdilar, ha Abdulloh Abdullani do'sti men debdilar. Do'stingning kimligini ayt, seni kimligini aytib beraman degan arablarning maqoli bor. Yaxshi odamlarni do'st qiling, birodarim. Do'st bo'lishlikka layoqatli, arziydigan qancha yaxshi musulmonlar bor. U do'st bo'ladigan bola emas. Ularning toifasi shu. Avvalo butun dunyoni kofir deyishadi. O'zlariga ergashmagan hammani kofir deyishadi. Takfir balosi shu. Hammani kofir deb bo'lgandan keyin keyin o'zaro bir-birini kofir deyishi boshlaydi. Sen kofirsan, kofir bo'lding. Topishadi bunga, fatvoni ham topishadi, ma'noni ham topishadi. Bir-birlarini kofir qilib bo'lganlaridan keyin bitta xonada o'tirganlar ikkitasi bir-birini kofir deydi keyin. Oilasida akasi ukasini kofir deyishi boshlaydi. Hammani kofir qilib bo'lgandan keyin kofir qiladigan odam bo'lmasa, men o'zimni o'zim kofir deb e'lon qildim. Deb kallasini olib Allohu akbar deydi. Bu latifasi bularni. Shohruxbek, ehtiyot bo'ling. Agar shu Abdulloh Abdullohni o'zi bo'lmasangiz, ehtiyot bo'ling. Sizni ham kofir deydi bir kun kelib bular. Xo'p, Zarif Asliyev, yozma javob bersangiz mayli, bizga kech bo'lyapti dedilar. Yozma savolingiz ko'rinmadim, shu tepada qoldim ekan. Shohruxbek u kishini bloklab qo'ydim, endi qo'sha olmasam kerak, sizni qo'shaymikin. Qanaqa qo'shsa bo'ladi? Kiring, agar anaqa bo'lsa, video rolik bilan sizni qo'shamiz. Adaham Ergashev birodarimiz. İltimas bizim savolga javob bering debdilar. Men ko'rmadim, tepada qolib ketgan shikillik. Abdumannon Mamajonov degan birodarimiz. Mashinada yurganda Qur'on eshitib yursa bo'ladimi debdilar. Qur'on eshitishlikni o'zini odobi bor. Albatta o'sha odobiga rioya qilinsa bo'ladi. Odoblaridan biri Qur'on eshitilayotgan paytda boshqa gaplarni Qur'on ustiga gapirmaslik kerak. Boshqa suhbatlarni gapirmaslik kerak. Boshqa suhbatlar gaplashiladigan bo'lsa, Qur'onni o'chirib qo'yib gaplashish kerak. Bemalol o'zingiz yakka ketayotganingizda albatta Qur'on eshitib ketishlingiz fazilat ma'noda bo'ladi. Va idza qara'atal Qur'ana fastami'u lahu va idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu va ansitu la'allakum turhamun. Oyat kalima bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Agar Qur'on qiroat qilinsa, Qur'on o'qilsa, fastami'u lahu, unga quloq soling. Mana birinchi odobi, Qur'onga quloq solishimiz kerak. Va ansitu, ansit kalimasi qotib qolish, ya'ni butun jasad bo'yicha eshitish ma'nosini, ya'ni boshqa narsaga chalg'imaslik ma'nolarini ifoda qiladi. Nozikroq mavzu bunisi insot kalimasi mutlaq sukut qilib qotib qolishni bildiradi. Hamma narsani yig'ishtirib Qur'on eshitish kerak degani u. Chunki Robbimiz bizga xitob qilyapti Qur'oni Karimda. Alloh jalla va aloning zikrini tilovati u. Shuning uchun unga boshqa bandaning gapidan ko'ra ko'proq e'tibor qaratish kerak. O'sha odoblarga rioya qilinsa, inshaalloh afzal bo'ladi. Qur'onni betahorat ham eshitsa bo'laveradi. İnşallah o şey adablarına amal kılınsa yakışık oladı.
Odilxon Ishonov degan birodamiz musofirlarga nasihat qiling debdilar. O'zi biz ham nasihatga muhtojmiz. O'zaro samimiyat ma'nosida samimiy so'raganingiz uchun biz ham musofir bo'lganmiz. Musofirchilikni noni qattiq, musofirchilikni g'ariblik mavsumi xabarimiz bor, boshimizdan o'tgan bilamiz. Haq subhanahu taolo musofir birodarlarimizga o'zi yordamchi bo'lsin. Ularni g'aribliklarini Haq subhanahu taolo o'zi mukofotlasin, ajr bersin. Musofir yurtlarda Alloh subhanahu va taologa ko'p duo qilishlikni tashvishini qilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duosi qaytarilmaydigan jamoalar ichida har safar musofirni sanaganlar. Musofirning duosi albatta ijobat. Bunga Rasul akram sallallohu alayhi vasallam guvohlik berganlar. Musofirning duosi ijobat. Ko'p duo qilish kerak. Duo qilganda ham bu uyimni tomini yopib olay iloyo, o'g'limni uylantirib olay iloyo degan mavzuda qotib qolmaslik kerak. Bu ham duoning ichiga kirsin mayli, lekin kattaroq narsalarni so'rash kerak. Millatning, ummatning dardi, g'amini so'rash kerak. Butun millatning boshiga kelib turgan imtihonlarni yaxshilik bilan, tinch yo'l bilan, barakot yo'li bilan yechilishi haqida duolarni qilishimiz kerak. Haq subhanahu va taolo musofirlarimizni o'zi vaqtida ulkan g'animatlar bilan o'z ahllariga qaytib kelishlarini nasib qilsin. Taqvoni zodi rohila qilib Alloh subhanahu va taoloning mulohazasida u zotning aytganida yurishlikni musofirlarimizga ham o'zi nasib qilsin. Keyin musofir yurtidagi birodarlarimiz erkinroq bo'lib qolishadi ba'zi mavzularda. O'sha xavorij peshvolar bor, ularning suhbatlaridan mutlaq ehtiyot bo'lish kerak. Siyosiy ma'nodagi har xil o'yinlar bor. Musofir birodarlarimiz bulardan ehtiyot bo'lishlari kerak. Ayol fitnasi bor musofir yurgan birodarlarimizda. Ayol fitnasidan juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Musofir birodarlarimiz musofir yurtda yurganlarida orqalarida bularning nomida katta millat borligini esdan chiqarmaslari kerak. Bu nima degani? Qilgan ishingizda xiyonat qilmang, birovning haqqiga tajovuz qilmang, odob axloqingizni mukammal darajada qilishga urining. Bu taxallaqu deydi arablar uni. Xulqlanishga, o'zingizda o'sha xulq bo'lmasa-da o'sha xulqni ko'rsatishga urinavering. Chunki sizga qarab o'zbek millatiga baho beradi. O'zbek shular deydi. Shular o'zbek deganda sizdan rahmat oladigan sifat bilan o'xshatsin. Sizni qilgan bitta xatoingiz bilan butun boshli ummatning bir paytlar peshvosi, imomi, ustozi bo'lgan bu o'zbek millatiga, bizning ota-bobolarimizning meros qolgan obro'siga putur yetkazmaslik kerak. Bu narsalarga musofirlarimiz qattiq ahamiyat bersinlar va uylarining haqlarini ham ado qilsinlar. Bu haqida gapirdim. Ko'p ayollar o'z yurtida qolgan, turmush o'rtoqlari musofirchilikda ketgan, bu ayolning haqlari poymol bo'lmasligi kerak. 6 oydan ko'p muddat musofirchilikda yurishlik ayol agar rozi bo'lmasa, ayolning haqqiga xiyonat bo'ladi, tajovuz bo'ladi. Bu narsalarga ham e'tibor qaratish kerak. Shariatning ko'rsatmasidan chiqmasdan yurilsa, inshaalloh dunyoda har qanday yechib bo'lmaydigan muammo ham inshaalloh yechiladi. Alloh taolo sizlarning ham duolaringizdan bizlarni nasibador qilsin. Qayratdin Jalgasbay degan birodarimiz İmam Ahmad tushida Allohni ko'rganmi? Ustoz shunaqa rivoyat bor ekan debdilar. Bor, Alloh subhanahu va taoloni tushda ko'rish degan alohida mavzu bor, ixtilofli mavzu. Bu İmam Ahmaddan, İmam Abu Hanifadan ham rivoyatlar bor. Alloh subhanahu va taoloni tushda ko'rish mavzusiga tasdiqlagan fuqaholarimiz, mujtahidlarimiz bor.
Fakat bu joyda bir narsani yaxshi bilish kerak. Alloh subhanahu va taologa dalolatan ko'rdi degan ma'noda ko'rdi deyiladi. Allohning zotini ko'rish imkoniyati yo'q. Qur'oni Karim ham, Qur'oni Karim harflari, kitob, talaffuzlarimiz maxluq hisoblanadi. Asl Allohning zotiy sifati, kalom sifatini o'zini biz talaffuz qila olmaymiz. Banda bu xilqiyatga qodir emas. Bandaning bu maxluq ko'zlari yoki maxluq tushunchalari, ongi, ruhiyati Alloh subhanahu va taoloni ko'rishga bu dunyoda imkoniyati yo'q. Lekin tushda ko'rdi degani o'sha dalolatni ko'rgan bo'ladi. Deydi ko'rdi deganlar, degan fuqaholarimizni, ko'rdi degan mujtahidlarimizning dalili shu. Lekin qiyomat kunida Alloh subhanahu va taoloni jannatdan turib ko'rishlik bor. Vujuhu yawma idin nadira ila robbiha nadira. Qiyomat kunida shunday porlagan yuzlar borki, ular robbilari jalla va aloga nazar tashab turishadi, ko'rishadi. Qur'oni Karimda la mahjubun oyati bor. Mahjub bo'ladilar, ya'ni qiyomat kunida shunday insonlar Alloh subhanahu va taoloni ko'rishdan pardalanadilar, ko'rolmaydilar degan oyat bor. Mana shu oyatni dalil qilib ulamolar aytadiki, bu Mutaffifin surasida. Mafhum muxolifa degan qoida bor. Alloh taolo ba'zi toifalarni Allohni ko'ra olmaydilar, deyaptimi? Demak, ko'ra oladiganlar bor. Ko'radiganlar bor. Demak, ba'zilar ko'ra olmaydi, deyapti. Bu qiyomatdagi holat. Allohni qiyomat kuni ko'ramiz. Shu boshimizdagi ko'zimiz bilan ko'ramiz. Bu dunyoda imkoniyatimiz yo'q, unga qodir bo'lmaymiz. Oxiratda Alloh subhanahu va taolo bizni ko'zimizga o'sha quvvatni beradi. Allohni ko'rish jannatdagi ne'matlar ichida eng a'losi ustuni bo'ladi. Har juma jannatda bozor bo'ladi. Jannatiylar bozorga chiqib, ko'chalar misk ambar tuproqlari bilan to'ldirilgan, insonlarning yuzlarida oydek, 14 kunlik oydek porlagan, ba'zi yuzlar quyoshdek porlagan, bozorga kelishib bir-birlari bilan didor savdolashib, didorlashib turganlarida Alloh subhanahu va taolo bandalariga ko'rinadi. Jannatdagi baxtiyor bandalar Allohni qiyomatda ko'rishadi. Lekin dunyoda bu ko'z imkoniyati yo'q. Tushda ko'rishlikka ixtilof bor. Ba'zi ulamolar ko'rishligi bor deydi, hali aytgandek dalolatini. Ba'zilar ko'ra olmaydi deydi. Bu umumiy la tudrikuhul absar va huwa yudrikul absar oyatining dalili bilan aytishadi. Alloh taolo o'zining jamoliga barchalarimizni erishtirsin. Jannatning eng oliy maqomlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning suhbatlariga ham musharraf qilsin. Akbarov Abdulaziz degan birodarimiz, ustoz qazo namozlarini qay mahal o'qisak bo'ladi dedilar. Qazo namozlari uchun vaqt tayin qilinmagan, 3 mahaldan boshqa hamma payt o'qisa bo'laveradi. Quyosh chiqayotgan, quyosh tikkaga kelgan, quyosh botayotgan paytdan boshqa barcha paytda qazoni o'qish kerak, tezlatish kerak, o'tgan qazolarni o'rnini to'ldirish kerak. Bu haqida ko'p savol bo'lgan. Mayli yana o'rdi kelganda aytdik, o'sha savollarni ham bir eshitib o'qib ko'ring.
Suhbatımız çözüldü bu sefer. Muhammed Zohid Nazarov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Aqiqaga so'yiladigan qo'yni so'yishdan oldin nima deb niyat qilinadi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Aqiqaga so'yiladigan qo'yni aqiqa uchun niyat qilinadi. Tug'ilgan yangi chaqaloq bus-butun unib o'sishligi uchun shu chaqaloqning nomidan bitta qo'y so'yiladi. O'g'il bola bo'lsa ikkita so'ysa ham bo'ladi, bitta so'ysa ham bo'ladi. Qiz bola bo'lsa bitta so'yiladi. Bunu niyeti aqiqa niyeti de soyuladı. Soyuş Bismillahi Allah-u Ekber bilen soyup halal kıp soyuladı. Ve onun taksimatı üçge bölünedi. Afzalı şu. Kurbanlıkka okşagen. Bir kısmını üyge asrap koyuşligi, bir kısmını ham telaş tarqat işligi, bir kısmını taam kılıp, tayarlayıp, hazır taam mihmallar çakırıp, yedir işligi. Makul. Savollar kamayib qopti. Biroz kechan bo'ldi, 12 bo'ldi soatimiz. Nechta soat bo'ldi o'zi? Mashalloh, 2 soatdan o'tibdi suhbatimiz. Bir birodarimiz Telegramda bitta savol berganlar. Biroz yengilroq savol, shuni bu ham fikriy ma'nodagi savol berganlar. Faqat profilning nomi Majnun ekan. Majnun profilidan. Assalomu alaykum domla. Men Abdulloh Buxoriy va Rashodxon qorilarining ma'ruzalarini eshitib, ular haqni gapiryapti deb ularga muxlis bo'lishimga oz qolgandi. Lekin siz va bir birodarim sababli ularni aslida kim ekanligini bildim. Meni savolim shuki, ularni hozir umuman eshitmasam-da, qalbimning ozgina qismi ularga tortib turibdi. Menga maslahat bering. Bundan qanday qutulsam bo'ladi debdilar. O'zi shaxslar to'g'risida bizning mulohazamiz, fikrimiz ahamiyatli emas. Ya'ni shaxslar hurmatga shaxs sifatida loyiq bo'laveradi. Inson, xususan musulmon, men musulmonman degan, og'zida kalima-i shahodati bor, qiblaga yuzlanib namoz o'qiydi. Robbimiz bir, payg'ambarimiz bir. Qurbonligimizni yeydi. Otamiz bir, dinimiz, millatimiz bir bo'lgandan keyin ular shu hurmatga sazovor. Faqat ideologiya to'g'risida ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ideologiya nozik narsa. Buning uchun ilm kerak. Ilmi bor odam ideologik jihatdan atrofini ogohlantirishlikni harakatida bo'lish kerak. Chunki ideologiya, g'oya buzilsa, insonning butun boshli amaliyotida bu g'oyaning buzg'unchi aksi ko'rinadi. Bu Rashod qori, hozir menimcha mahbus, Alloh najot bersin, Abdulloh Buxoriy, u marhum vafot top ketdi, Alloh rahmat qilsin. Bularning suhbatlarida fiqhi, odob-axloqqa tegishli suhbatlariga e'tiroz yo'q. Lekin din nomidan siyosiy suhbatlarida e'tiroz bor. Din nomidan siyosiy suhbatlarining ko'pida e'tiroz bor. Masalan, IShID toifasi yangi chiqqan paytida IShID to'g'risida Rashod Qorini turli
suhbatlari tarqatildi. Alloh najot bersin, uning shaxsiyati to'g'risidagi gapimiz hali aytganimizdek. Bu blogerlar qamalib qolgan paytida ularning qamalganligidagi shaxsiyatiga najot so'rab, Alloh najot bersin, ular oilasini bag'riga qaytsin, lekin ideologik tomondan falon-falon narsasidan ehtiyot bo'ling degan gapimizdan provokatsiya yasashdi. Bizni ularga qarshi ko'rsatma berdi, devam yuborishdi. Buraqa nomart tushunchalardan ehtiyot bo'linglar, biz unaqa odam emasmiz. Ideologiya xavfli narsa, buni doimiy suratda aytamiz. Bir kishi ichkariga kirib, tashqariga chiqishligini e'tibori yo'q bunda. Inson ideologiyasi o'zgarmasa, ichkariga kirsa ham o'sha ideologiya, tashqariga chiqsa ham o'sha ideologiya bo'ladi. Mana bu nozik nuqta. Rashod qoriga Alloh najot bersin, lekin ishit masalasida jumhur ulamolarning gaplarini gapirdi boshida, to'g'ri, lekin ba'zan ularga moyil fikrlarni tarqatganligini guvohimiz. Abdulloh Buxoriy guvohlar bor, o'sha Suriyaga shogirdlari orqali odamlar chiqqanligi to'g'risida asoslar bor. Ideologik siyosiylashtirish fikrlarini ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Qalbingiz tortib turishligi agar ideologik tuman tarafdan. Ular haqni gapiryapmiz biz. Bizga ergashsang, haqqi ergashsan bo'lasan degan hissiyot bilan tortayotgan bo'lsa, xavotir qiling, ehtiyot bo'ling. Har farz namozingizdan keyin Allohumma iza arada biqawmin fitnatan waja'anna ghayra maftunin degan duoni qilib turing. Ey Parvardigoro, agar bir qavmga fitna yuborsang, meni fitnalanmaganlardan qilgin degan duo. Shu duoni qilib turing. Fitna juda yomon narsa. Fitna insonning qalbiga kirib borgandan keyin undan qutulish juda qiyin bo'ladi. Nima qilishim kerak deydi ba'zilar. Ilm o'qish kerak. Ilm sabot bilan o'sha quvvatli ulamolarning, ishonchli ulamolarning e'tibori bor, ummat e'tibor qilgan, ummatga xizmati singan ulamolarning ta'limotidan olish kerak, o'rganish kerak inshaalloh bu fitnalardan ozod bo'linadi. Alloh subhanahu va taolo ummati Muhammadni fitnalardan ozod qilsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'linglar. Dunyo omonat. Shuncha 2 soatdan beri o'tiribmiz. Balki kimdir tijorat qilsa qanchadir pul topardi. Boshqa joyda suhbat eshitsa, kitob o'qisa, Qur'on o'qisa, bu suhbatdan ko'ra ko'proq ajr olardi balki. Mana bu omonatlardan qiyomat kuni so'ralishdan qo'rqamiz. Shuning uchun sizlardan rozilik tilaymiz. Rozi bo'linglar. Biroz manfaatli suhbat bo'lgan bo'lsa, na a'lo, qiyomatda buni savobidan umidvormiz. Xato nuqson kamchiliklarimiz o'zimizning nafsimizdan, shayton alayhi la'nadan deb bilamiz. Yaxshilik, to'g'ri gaplar gapirgan bo'lsak, Allohning tavfiqi, hidoyatidan bu hidoyatda bizlarni bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum ورحمة الله وبركاته.